fuera de PT. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على حبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم اللهم لا فهم لنا إلا ما فهمتنا إنك أنت الجواد الكريم اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا بقدرتك يا أرحم الراحمين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته تاريخ سلسلة دقي صحبت لرمز ده موسى عليه الصلاة والسلام نين قصة لرنا صحبت لشب أوزات نين qissalari tarixiy jarayonlarini 8 ta suhbat qildik shekilli. Oxirgi suhbatimizda Xizr alayhissalom bilan Musa alayhissalotu vassalomning yo'liqqanlari, uchrashganlari to'g'risidagi suhbatni ko'rib chiqqan edik. Biroz ajala bilan, biroz shoshilish bilan u suhbatimiz hikmat ma'nosida xulosalar yasashlikka biroz qisqaroq to'xtaldik. Bugun aynan o'sha hikmatlarni Musa alayhissalom bilan Xizr alayhissalomning uchrashuvlaridagi bo'lgan hodisalardan olinadigan hikmatlarga to'xtalmoqchimiz. Xizr alayhissalom o'zlari haqida ham ba'zi suhbatlarni, ba'zi xulosalarni ko'rib chiqamiz inshaalloh. Alloh subhanahu va taolo bu suhbatimizni manfaatli qilsin. Musa alayhissalom suhbat davomida ko'rganimizdek, Alloh subhanahu va taoloning eng buyuk payg'ambarlaridan ulul azm payg'ambarlar 4 ta, ba'zilar 5 ta degan, shu ulul azm payg'ambarlar ichida ham eng afzal payg'ambarlardan biri hisoblanadilar. Musa alayhissalotu vasallamning boshqa payg'ambarlardan ko'ra ajratib turadigan yana mizalari u zot Alloh subhanahu va taolo bilan muboshadatan roz aytishgan zotlardan hisoblanadilar. Ahli sunna val jamoa buni aqida sifatida qabul qilgan. Va kallamallohu Musa taklima. Alloh subhanahu va taolo bilan Musa gaplashdi. Kallamallohu Musa taklima. Alloh subhanahu va taolo Musoga gapirdi. Ya'ni bu o'rtada muboshalatan hech vosita yo'q. Boshqa payg'ambarlarning barchalariga vahiy vosita orqali kelgan. Bu vositalardan vositani ismi Jibril alayhissalom. Farishtalar ichida Ruhul Amin nomi bilan mashhur bo'lgan, barcha farishtalarning imomi bo'lgan Jabroil alayhissalotu vassalom vahiy farishtasi hisoblanadilar. Mana shu farishta Musa alayhissalotu vassalomga vahiy olib kelishlikda ishtirok etmaganlar. Musa alayhissalom to'g'ri Allohning o'zi bilan gaplashganlar. Buni ham avval aytganmiz, o'sha bandaga, bandaning sababiyat dunyosiga muvofiq ravishda Musa alayhissalotu vassalomga Alloh taolo o'zining vahiysini yetkazgan. Bu hodisalarni demak ko'rib o'tdik. Musa alayhissalotu vassalomning hayotlarini e'tibor qaratgan bo'lsak, ilm asosiga urg'u berilgan hayot sifatida ko'ramiz. Musa alayhissalom ona qornida homilador bo'lgan paytlarida u kishiga nisbatan Bani Isroilning barcha homilador ayollarini ro'yxatga olish boshlandi. Fir'avn istibdod zulm tuzumi ostida ushlab turgan Bani Isroilning barcha o'g'il bolalarini o'ldirishlik qarorini chiqardi. Va homilador xotinlarning barchasiga ikkitadan askar, bittadan doyani rasmiy ma'noda nazoratchi qilib qo'ydi. O'g'il tug'ilsa o'ldirdi, qiz tug'ilsa uni kelajakda millatni yo'qotishlik uchun boshqa millat bilan bularni yo'qotib yuborishlik uchun harakatni siyosiy ma'noda boshladi. Alloh subhanahu va taoloning amri, qadari ilohiysi ustun ekanligi g'olib bo'lib Musa alayhissalotu vassalomni
Fir'avnning o'zini boqib olishligiga Alloh taolo taqdir qildi va qadar g'olib bo'lib Fir'avn o'zining qotilini, o'zini saltanatini ag'daradigan zotni o'zi boqib oldi. Allohning qadari mana shunaqangi narsalarda tajalli qildi. Keyin Musa alayhi salatu vasallam saroyda katta bo'ldilar. Zolim istibdod tuzumiga qarshi saroy ichidan turib kurashdilar. Va Musa alayhi salatu vasallamni o'ldirishga harakat qildi saroy ahli. Hijrat qildilar. Madiyanga borib bir qancha muddat u joyda yurdilar. U joydagi keksa bir insonni qizlariga uylandilar. Va bu uylanishlikdan keyin Fir'avn taxtini, Fir'avnning zulmi ostida yotgan Bani Isroilni qutqarib olib chiqib ketishlik uchun qaytadan Misrga yo'l oldilar. Mana shu yo'lda Alloh subhanahu va taolo u kishini payg'ambarlardan qilib sayladi. Turtog'ida u zotga vahiy nozil bo'ldi. Va Fir'avnni oldiga boring. Unga u katta ketmasligini, Allohni tan olishligini, Bani Isroilni ustida bunaqangi zulm qilmasligini yuzma-yuz ayting. Degan tavsiyalarni Alloh subhanahu va taolo buyruqlarini buyurdi. Musa alayhissalom o'zlarini ukalari yoki akalari Xorun alayhissalomni o'zlariga yordamchi qilib so'radilar. Alloh taolo bu kishiga bu holatni, bu vaziyatni berdi va Fir'avnni oldiga boringlar va qula lahu qawlan layyina la'allahu yatazakkaru aw yakhsha. Boring Fir'avnni oldiga ikkovinglar. Unga muloyim gapiringlar. Shoyat u tazakkur olsa, eslatma olsa, shoyat bu mavizadan eslatma olib qo'rqsa, dedi. Musa alayhissalom Fir'avnni oldiga bordilar. Bu voqealar bir qancha muddat jarayonlarni o'z ichiga oladi. Musa alayhissalom Fir'avnni oldiga bordilar, saroyga kirdilar. Uning botil yo'lda ekanligini aytdilar, u xudo mas ekanligini aytdilar, Allohni sifatlarini aytdilar. Sen Robbing kim? Deb so'raganda, Robbunallazi a'ta kulla shay'in xalqahu thumma hada dedilar. Alloh shunday Robbimki, har bir narsaning xilqatini bergan, har bir narsaning ko'rinishini u bergan va hidoyat qilgan. Dedilar, bu juda ham mukammal ta'riflar edi. Undan keyin sehrgarlar bilan mujodala bo'ldi. Sehrgarlarni sehriga qarshi Musa alayhissalomda mo'jiza bor edi. Va sehrgarlar iymon keltirdi Musa alayhissalomga. Fir'avn g'azabga minib sehrgarlarni o'ldirdi. Musa alayhissalomni Bani Isroil bilan birga orqasidan tamomila yo'q qilishlik uchun quvib chiqdi. Natija nima bo'ldi? Fir'avn halok bo'ldi. Musa alayhissalom qavm bilan qutulib qoldilar va Quddusga qarab yo'l oldilar. Bulardan tez-tez o'tib ketyapman. Bularni komil suhbatlarini avval qilganmiz. 7ta 8ga yaqin suhbatimiz bo'lgan. Musa alayhissalom Fir'avn istibdodidagi qiyinchilikdan yengil tarafga o'tganlaridan keyin endi qiyinchilik, musibat, og'ir imtihonlar o'zlarining qavmlaridan kela boshladi. O'zlarining qavmlari o'zlariga ergashib Fir'avnning zulmidan ilm orqali, nubuvat orqali, hidoyat orqali, payg'ambarga ergashishlik orqali qutulgan qavm endi Fir'avndan qutulishlikni shukrini o'rniga Musa alayhissalomga tajovuz qila boshlashdi. Musa alayhissalomni masxara qila boshlashdi. Musa alayhissalomning gaplarini xub bo'ladi, eshitdik, itoat qildik demasdan turib, aylantirib, u yog'iga aylantirib, bu yog'iga masxara qila boshlashdi. Qavm Bani Isroil ichida bir odam o'lib qolganda, u o'likni kim o'ldirganligi to'g'risida janjal boshlandi. O'lik egalari boshqa bir qavmni, boshqa bir urug'ni ayblasa, u urug' sizlarni o'zingizlardan o'ldirdi deb janjal bo'layotgan paytida Musa alayhissalomga Alloh taolo vahiy qildiki, bitta sigirni so'yib, bir bo'lagi bilan o'ligini urishsin, o'sha o'lik tirilib, kim o'ldirganini aytib beradi. Musa alayhissalom buni aytdilar. Antazbahu baqara. Qala robbukum antazbahu baqara. Sizlarning robbinglar
bir sigir soyuşlikini sizlerge büyürü yaptı dediler. Şunda kavim nima dedi? Kalu atattahizuna huzuva. Kavim aytti ki Musa'ya sen bizni maskara kılı yapsan mı? Deyişti. Musa aleyhisselamın kavimleri bilen bugün sohbetleri, bugün hadiselerini Kur'an-ı Kerim bizge zikir kılarken bu zikirler ümmet-i Muhammed'e hem ibret manası da cüde zarır. Zarur bugünlük için zikir kılıyordu. Ahli ilim bugün, ilim orkali hidayette yürüyen, ilim orkali zulümden kavmini kutkarıp alıp çıkan zatının büyürüğüge atattahiduna huzuva deyişiyordu. Maskara kılıyorsan mı deyişiyordu. Ve kâle a'udhu billahi an akuna minel cahilin. Musa aleyhisselam şu joyda ilimnin üstün ekenliğini ve bu buyruqlar ilim asosida ekanligini ve panoh so'ralishi kerak bo'lgan yagona sifat bunday o'rinlarda jaholat ekanligini ifoda qilib qola inni a'udu billahi an akuna minal jahilin men johillardan bo'lishlikdan Allohning panohini so'rayman dedilar. Ha, jaholatdan jaholat botqog'iga tushishlikdan Allah'ın panahını soralış lazım. İnsan, bazı salaflar ayetişedi, mas bulup kalsa, maslik malum bir müddetten kin ketedi. Özüge kaytıp, yani hoşuge keledi insan. Mas insan, haram narsanı istimal kıgen bulsa da, lekin uşa haram narsanın tasiri ketse, özüge kaytıp keledi. Lekin deydi ulamalar, cahil insan, cehaletten özüge kelmeydi. Eğer şunu da yürürse, ölgünce cehaletle kalp getirdi. Ölgünce o adam o şey cehaletten özüge kelmeydi. Çünkü mas kılıcı maddelerinin haramligiden göre cehaletinin zararı insaniyet için kattarak. Çünkü cahil ta ilim okuma günce, ilimge irgeçme günce insaniyet için en zarar künende şahslardan bulup kala uğradı. Şunun için Musa aleyhisselam kala a'udu billahi an akuna minel cahilin diyebdiler. Cahillerden bulup kalıştan Allah'ın panahını sorayman diyebdiler. Ve sigir vakiyasını biz bildik. Ahara kavim rengi kanaka bulsun, yaş kanaka bulsun deyip sorayı vurdu. Cevap Musa aleyhisselam Allah'tan soradılar. Cevap kele vurdu. Sorayı vurdu işte cevap kele vurdu. Neticede sigir şuna kengi bir sıfatke aylendi ki bu sigirini satıp alıştık için uşa ümmetke cüde katta musibet yüzüge çıktı. Cüde katta pulge düştü bile. Kımmet sigirge mecbur bu alıştı alıştıkke. Bu sigirini kıdırıp tapıştı. Tapışken neyinkin sigirini ağırlığı da tille soradı İgaz. Alışması bu mesle. Mecbur alıştı. Şu cahada ham ulamalar ayırdı ki ilimge karşı ben hakikatini ayırtıyapmen. Biz hak yoldamız, tanqidchilarmiz, bizga haqiqatni keltir deydigan odamlar ummat uchun har doim zarar keltirgan. Olimga, ahli ilmlarga ergashgan ummat najot topgan, 1400 yildan beri ahli ilmlarga ergashib ummat yetib kelyapti. Bo'lmasa o'sha 40 yildan keyin islom ummatining deyarli barcha sohalari inqirozga uchragan. Xususan siyosiy sohada. İslam ümmeti 40 yıldan keyin tamamıyla inkiraz köçesine karab yürüyen. 1400 yıldan beri inkirazda keliyapmiz siyasi manada. Sebebi değil mi? Cahillerinin cehaleti sebepli. Ulamalarga ergeşmeslik sebepli. Fakat ulamalarga ergeşken ahli sünne vel cemaat taifesi yine bugünkü kadar uzunu ihtişamını, uzunu haybetini yokatmasından keliyapdi. Hemen muammalarımız var. İktisadi tamamdan muammalarımız var, ihtilaf tamamdan muammalarımız var, içtimai, siyasi manada muammalarımız var. Lekin 1400 yıldan beri akidesini yok atmasından, meslegini yok atmasından keliyetken ümmet bu İslam ümmetidir. Bunun asasi sebebi Ahl-i Sünne ve Cema'nin ulamalarına ergeş orkali bulu yapkendidir. Ha, şunun için hem cehaletten panah soru yaptı Musa aleyhisselam. İnni a'udhu billahi an akuna minel cahilin. Cahillerden buluşlik, bu kalışlikden panah sorayım ben deyip deyip. Salaflarımızdan meşgul rivayetler var.
yo olim bo'lgin, yoki mutaallim bo'lgin, yoki bularni yaxshi ko'ruvchi bo'lgin. To'rtinchisi bo'lmagan halok bo'lasan. Yo olim bo'lish kerak, ilm o'qish kerak, yoki olimlarga ergashuvchi mutaallim bo'lish kerak, yoki bu olim va mutaallimlarni sevuvchi bo'lish kerak. Sevuvchi deganda bularga sharoit qilib beradigan, bularga iloji boricha muhabbat qiladigan, shularga ergashaman degan jamoat bo'lish kerak. To'rtinchisi bo'lgan odam halok bo'ladi. Bu hazil gap emas. Tarix silsilasida halokatga uchragan jamoalar bo'lsin, shaxslar bo'lsin, barchasi shu uchta toifadan bo'lmaganligi oqibatida halokatga uchragan. Sigirni ta'rifini so'rab, oxiri mutashabih bo'lib qoldi bizga, tushunarsiz bo'lib qoldi, haqiqisini aytgin deganda Alloh taolo sigirni ta'rifini tamomila aytgan paytida johil qavm nima dedi? Al-ana ji'ta bil haqq. Ana endi haqni aytding. Ana endi haqiqatni keltirding dedi. Bu oyati kalimada ham olinadigan hikmatlardan o'ta nozik va zarur hikmatlardan biri, har doim ham haqni aytinglar, haqni gapiringlar deydigan jamoalar haq bo'lavermas ekan. Haqni aytish kerak deb sahnaga chiqib faqat haqni gapirishimiz kerak deydiganlarning barchasi ham haq tarafda bo'lavermas ekan. Chunki Muso alayhissalotu vassalom vahiy orqali qavmga, "Voy, mana bu ishni qilinglar. Sizlarga og'ir bo'lsa-da qilinglar, ko'p so'ramasdan mana bu ishni qilinglar" desalar, Bani Isroil Muso alayhissalomga e'tiroz bildiraverib, ustularidan kulaverib gaplarini mensimasdan, u zotni qadriga yetmasdan gap gapiraverish oqibatida sigirning narxi o'ta qimmatlashib ketgandan keyin nima deyishyapti? Bani Isroil, "Al-ana ji'ta bil haqq." Ana endi haqni keltirding deyishyapti. Insonlar ikkita tabiatda bo'ladi. Birinchi tabiatdagi insonlar haq qayerda bo'lsa ergashaman degan insonlar bo'ladi. Bular haliga aytganimizdek yo olim yoki mutaallim yoki bularni sevuvchilar. Mana shu toifa insonlar. Bular ilm yo'lidagi odamlar, ilm haq bo'lsa o'sha haq yo'lga ergashayotgan odamlar yoki shu ergashayotgan odamlarga muhabbat qo'ygan odamlar. Bu birinchi toifa. Ikkinchi toifa bor, ular haq degan kalimani o'zlarining ruhiyatlarida shakllantirgan odamlar. Ular uchun haq kalima ta'rifga muhtoj emas. Ularning nazdida ular o'ylayotgan, ular ta'riflayotgan, fikrlayotgan gapgina haq. Bu toifa odamlar Bani Isroildagi al-ana ji'ta bil haq kalimasini aytgan odamlar. Bani Isroil qissalari kelgan paytida Bani Isroilning hammasi 100% shu Musa alayhissalomga azor bergan qavm deb tushunilmaydi. O'sha Bani Isroil ichida al-ana ji'ta bil haqq, ana endi haqiqatni aytding ey Musa deydigan jamoa bor edi. O'sha jamoani ikkinchi toifa odamlar sifatida ulamolar ta'riflaydi. Musa alayhissalomga aytibdi al-ana ji'ta bil haqq. Endi qo'yavering bizdagi ahli ilmlarimizga haqni gapir, ana endi haqni gapirding degan johillarni qo'yavering. Musa alayhissalomga, Alloh bilan roz aytib turgan payg'ambarga, ulul azm payg'ambarga al-ana ji'ta bil haqq deyishyapti. Ana endi haqni aytding deydigan odamlar hammasi haqiqat parvar bo'lavermaydi. Musulmon inson zirak bo'lish kerak. Voqealikni bilish kerak. Qayerda qaysi gap haq ekanligini biladigan insonlarga ergashish kerak. Bittalari Misrda turib olib gapiryaptilar. Soliq sistemasi botil, shariatga xilof, shuni gapirmayapsizlar, deyaptilar. O'shani gapirsak, ular aytgan haqni gapirgan bo'lar ekanmiz. Unda sizdan nima farqimiz qoladi? Siz aytgan gapni gapiraversak. Siz o'sha gapni gapiravering, sizning tabiatingiz bor ekan, siz gapiring u gapni. Shuning uchun al-ana ji'ta bil haqq kalimasi Musa alayhissalomdan chiqmagan. Musa alayhissalomga isyon qilgan, ya'ni
u zotni behurmat qilgan Bani Isroil qavmidagi bir to'dadan chiqqan. Shuning uchun haqni aytyapti ekan, haq talabgar ekan. Bir odam bir haq haqida kalimani gapiraversa, bu haqparvar ekan degan ta'rif chiqmaydi. Hech qachon bunaqa ta'rif chiqmaydi. Haq hech qachon o'zgarmaydi. Haqni o'rganib, unga ergashiladi. Haqni siz ta'rif qilib olib, o'sha haqqa erishishing kerak deyishingiz noto'g'ri. Masalan deylik, men fiqhiy ma'noda tahorat bobini ochib dars qilsam, suhbat qilsak, tahoratda farzlar bor. Yuzni yuvish kerak, qo'lni tirsakgacha qo'shib yuvish kerak, tufuqlar bilan oyoqni yuvish kerak, boshqa mas tortish kerak desan, ba'zi jurnalistlar yoki boshqalar kirib turib, masxara qiladi. Bir zarbalarida bellarigacha deydi bittasi masxara qilib, yana bittasi kirib undan masxara qiladi, boshqa qiladi. Mavzuim tahorat bobi o'ziman. Boshqa mavzu emas, tahorat bobini gapiryapman. Lekin boshqasi kirib aytadiki, boshqa millatlar deydi, oyga chiqyapti hozirgi kunda. Sizlar hali ham tahoratni gaplashib o'tiribsizlar deydi. Mana shular haq degan kalimani o'zlari yasab olgan odamlar. Ular aytgan gapni gapirishimiz kerak. Lekin ta'rif ma'nosida, suhbat ma'nosida o'tirib gaplashsangiz, o'sha gapirayotgan odamni o'zi ham oyga chiqmayapti. Oyga chiqish borasida u ham hech narsa qilmayapti aslida. Faqat u xotibul layl deydi bularni. Kechqurunda o'tin terayotgan odamlar. Ho'li quruq qayerda buni ko'ziga ko'rinma, ko'ringan, ko'rinmagan narsa bo'lsa, olib odamlarni o'rtasiga tashlab, o'zini haqiqatparvar ko'rsatish, o'zini xalqparvar ko'rsatishga urinayotgan odamlar. Yo'q, ko'rsatish bilan bir narsa hosil bo'lmaydi. Qilish mehnat bilan bo'ladi. Mana shuni olishimiz kerak. Bani Isroil qavmida sigir haqidagi ta'rifni so'ray yurish oqibatida bizga haqni gapiring, bizga haqiqatni aytib bering, haqiqatini aytib bergin Musa deya urish oqibatida ummat uchun, o'sha millat uchun katta zarar keldi. Ilm ahliga ergashishda bunaqa bo'lmas edi. Birinchi gapni o'zida ergashganda oddiy bitta sigirni so'ysa bo'lardi. Demak, al-ana ji'ta bil haqq kalimasi har doim ahli ilm tomonidan, haqparvarlar tomonidan chiqmas ekan. Bu bizga juda katta ibrat. Hozirgi kundagi qo'limizda haq bilan botilni ajratib olishlik uchun eng yaxshi mayoqlardan biri. Buni ushlab olish kerak. Haqiqatni aytgin deyurgan odamlarning hammasi haqparvar emasligini bilishimiz kerak. Haq ilm ahlida bo'ladi. Ilm ahlini ham shu haqni o'zlaricha suratini chizib olgan odamlar ilm ahlini ham o'zlari tanlashlikni harakatda bo'lishadi. Falonchilar ilm ahli, pistonchilar botil, falonchilar saroy mullasi, pistonchilar haqni ayta olmaydi deydi. Yana qiziqligi johilman deydi, o'zi bilmayman hech narsani deydi. Ha, hech narsani bilmasangiz, falonchi haqni aytayapti, pistonchi haqni aytmayapti degan gapni qayerdan bilyapsiz? O'zingiz inkor qilyapsiz. Hech narsani bilmasakanlarda falonchi haq aytayotganini, pistonchi nohaq aytayotganini ta'riflar ekanlar. Yo'q, bu Bani Isroil qavmidagi al-ana ji'ta bil haq degan kalimani aytgan toifani davomchilari. Ko'zimizni ochib, bularni bilib tanib qo'yishimiz kerak. Xullas, sigirni so'yishdi. Bu voqea o'tdi. Bu voqeani Qur'oni Karim bizlarga butun boshli suraning nomi bilan va shu qissaning hikoyasi bilan bildirgan. Sababi juda katta ibrat borligi uchun. Undan keyin Quddusga kirishlik to'g'risida Musa alayhissalom qavmga buyurdilar. U joyga hittatun deb kiringlar dedilar. Hittatun o'sha tavba istig'for ma'nosida. Boshlaringizni quyi egib, istig'for aytib Quddusga kiringlar dedilar. Ular nima deyshti? Habbatun fi sha'ratin deyshti. Bunaqa masxara qilishdi. Quddusga kirishda o'tirib olishtirib, sudralib kirishdi. Xullas, shunaqa har xil hodisalar bo'ldi. Xullas, Bani Isroil qavmida Musa alayhissalotu vassalomga ozor jaholatdan yetdi. Johillar tarafidan yetdi. Bu qiyomatga qadar mezon. Imom Buxoriy aytadilarki, ilm yo'lida yurgan insonlar har doim johillarning ta'nasiga va ilm yo'lida yurgan va xolis bo'lmagan insonlarning hasadiga ro'baro' bo'ladi. Har doim.
bu musibetini başından otkazadı. Şunun için bunday halatlarda ahli ilimlerimizge Allah Ta'ala sabır versin. Talebelerge Allah Subhanahu Ta'ala bu yoldagi ibretlerden özü nasip kılsın. Bizge okşagen ahli ilim ve talebelerini sevedigen, ularını hürmet kıladigen acizlerge ilim versin ve ilimge ergeçlikini Allah Ta'ala nasip kılsın. Biz özümüzün ahli ilimem diyalmayımız, talebelikgeyem acizimiz, şu ahli ilim ve talebelerini sevedigenler taifesten ikerlikimizini bilemeyiz. Ana ondan keyin ilim manasında Musa aleyhisselam özlerinin kavimlerine hutbe kıldılar. Şu derecede çırali hutbe kıldılar ki hutbeden kavim cüde kattık tasırlandı. Közlerge yaş girdi, kalpler eridi. Adamlardan birileri turup eydi ki ey Musa sizden ham alimroq insan var mı? Musa aleyhisselam yok dediler. Özlerini iştihatlarına göre peygamberler Allah bilen razı ettirişken zat. Lekin ilim barası da menden kuru üstünü bulması gerek diye vardılar. Şimdi Allah subhanahu wa ta'ala Musa aleyhisselam'a sizden göre bir bendemiz var. O alimroq. Mecmu'ul Bahrayn'de, Bahrayn'in iki de dengizini koşuladigen cahide o bendemizi tapasız dedi ve Hızır aleyhisselam'ın kıssaları bilen Musa aleyhisselam'ın kıssaları şu hadisede rüyabge çıktı. Hızır aleyhisselam doğruları da aldığın sohbetimizde bir yapırmak çiğdik bazı narsalarını kap gitti. Hızır aleyhisselam'ın nesapları doğrusu da o kişinin peygamber mi, avliyalardan mı ikerleri doğrusu da o zat trik mi yok ki ölgelleri doğrusu da katta bir mavzu manasında ihtilaflar var İslam ümmeti arası da. Uzi Hızır aleyhisselatu vesselam'ın obrazları, yani Hızır degen, nam bilen, atala degen zat, barcha ilahi kitapları bar ümmetinin içinde meşhur. Yahudilerde hem Hızır hakları da, alakıda sohbetler bar. Ular hem bu personaj deyimiz mi, bu zatının varligini, tarihte ötkerligini yapılaşadı. Ular hem orası da trik degenlerine yapılaşadı. Mesihilerde hem bu narsa bar. Bizde bu zatını Hızır aleyhisselatu vesselam'ın sıfatları sıfatta Kur'an-ı Kerim'de zikirleri kegen Salih bende abden min ibadina ataynahu rahmeten min indina ve allemnahu min ledunna ilme ayeti de kegen. Yani bendelerimizden bugün bir bende biz onge özümüzden rahmeten min indina öz huzurumuzdan bir rahmet nazır kıldık. وَعَلَّمْنَاهُ مِنْ لَدُنَّا عِلْمَا اُنْجَ لَدُونِي ilim verdik, ilme ladun verdik. Degen. Bana şu zat asli isimleri Belya. Nesapları doğrusu da ihtilaflar bırakken bazılar Adam aleyhisselam'ın oğullardan biri, sülplerden bugün oğullardan biri degenler bırakken. Yani Adam aleyhisselam'dan tuğulup ta kıyametke kadar trik yaşaydıgen zatlardan biri sıfatı da zikir kigen ulamalar ham bar. Doğru bu gapni Ka'bul Ahbar radiyallahu anhu bu kişi Yahudilerini, Nasraniyilerinin kitaplarını bilgen zatlardan uşa rivayetler boyunca Bani İsrail kavminin rivayetlerden keltirip köp gaplarını gapirganlar. İsrailiyat rivayetler köp şu zattan rivayet bo'lgan. Bu kişi aytganlar, yerde ikkita inson tirik, osmonda ikkita inson tirik. Ta qiyomatgacha bular tirik holda turadi deganlar. Shunda Ilyos alayhissalom bilan Xizr alayhissalomni yerdagi tirik zotlardan deganlar. Idris alayhissalom bilan Isa alayhissalomni osmondagi tirik zotlardan deganlar. Bu endi ixtilofli masala. Tirikmi yoki vafot topganlari to'g'risidagi ixtiloflarda san'at ma'nosida, rivoyat ma'nosida, sahih sanatlar manası da o zatının vafat topkalları, rivayetleri küçülü. İbn-i Kesir, Rahimahullah, El-Bidaye ve Nihaye eseri de aytken ekeller, İnnel Hıdr İbn-i Adem li sülbihi degen ekeller. Hızır aleyhisselam, Adem'nin oğlu, sülbüden bugün Adem'nin oğlu degen ekeller. Darukutni, özlerinin rivayetleri de keltirgen ekeller, Hızır İbn-i Adem degen ekeller. Bu kişiyem. Nesapları doğrusu çünkü okşigen derseler var. Bazılar Habil'nin oğlu hem digerler varken bu endi ihtilaf manasıdır.
Endi Xizr alayhissalom tirikmilar yoki vafot topdilarmi degan ma'nodagi gaplarda e'tiborli ahli sunnaning e'tiborli ulamolari orasida ham ixtilof bor. Ixtiloflarda bir jamoa ulamolar u zotni tirik ekanlarini aytishgan. Bu jamoani boshida Imom Qurtubiy turadi, tafsirlarda keltirgan ekanlar. Imom Qurtubiy o'zlarining tafsirlarida Xizrning tirik ekanligini aytgan ekanlar. Imom Navoviy ham bu kishini tirik ekanligini aytgan ekanlar. Ibn Saloh bu zot ham u Xizr alayhissalomni tirik deganlaridan. Imom Iroqiy bu kishi ham tirik ekanliklarini aytgan ekanlar. Bularning lekin rivoyatlarini birortasida suyansa bo'ladigan san'at ma'nosida Rasulullohga borgan san'at ma'nosida suyansa bo'ladigan sahih hadis yo'qligini e'tirof qilishlik orqasidan bu gapni gapirganlar. To'g'ri bunaqa rivoyatlar yo'q, lekin keyingi avlod orasida Xizrni ko'rdim deganlar bor. Mana masalan Umar ibn Abdul Aziz rahimahullohni davrlarida uzoqni Xizrni ko'rganlari to'g'risida rivoyatlar bor. Yana Hazrati Ali radhiyallohu anhu ni Ka'ba pushka suyanib olib duo qilayotgan kishini Xizr ekanligi to'g'risida rivoyatlar bor. Bu rivoyatlarning barchasini ulamolar san'at ma'nosida e'tiqod qilsa bo'lishlik kuchiga, quvvatiga ega emas ekanligini aytishgan. Endi vafot topganlari to'g'risida jamoa ulamolarni ichida eng mashhurlaridan biri Imom Buxoriy bo'ladilar. Imom Buxoriyning oldilariga bir kishi kelib, Xizr bilan Ilyos alayhissalomlar tirikmi deganda, u kishi qanaqasiga tirik bo'ladi deganlar. Qanaqasiga tirik bo'ladi? Axir payg'ambar sallallohu alayhi vasallam aytyaptilar-ku. Hadislar, sahih hadis sharifda bir xutbada jamoani jamoaga xutba qilayotganlarda aytdilarki, 100 yilda kelasi 100 yilda yer yuzida hech kim qolmaydi deganlar. Yer yuzida hech kim qolmaydi, yer yuzida kelasi 100 yilda degan hadislariga ko'ra, agarchi Xizr alayhissalom tirik bo'lganlarida ham o'sha 100 yil ichida vafot topganlar. Ilyos alayhissalom ham vafot topgan bo'ladilar-ku deb shu rivoyatni Imom Buxoriy aytgan ekanlar. Abu Bakr ibn al-Arabiy bu kishi ham u zotni o'tganlarini aytganlar, vafot topganlarini. Imom Abul Faraj ibn al-Jawzi o'zlarini Ajalatul Muntazir fi sharhi Halil Hadir degan Hadir degan kitoblarida aytgan ekanlar vafot topganini. Ibn Kasir tafsirlarida aytganlar Bidoya va Nihoyada. Bularning barchasi mana Shinqiti aytgan ekanlar fi Adwa'il Bayan degan kitoblarida va Xizr alayhi salatu vassalomning tirik degan ulamolarning dalillarini birortasi suyanib bo'lmaydigan dalillar degan ekanlar. Bu hadis ma'nosi Rasulullohga sanat sifatida olib borgan hadislar barchasi mavzu hadislar, bori suyansa bo'ladigan ya'ni mavzu bo'lmasa ham zaif hadislar. Roviylar ichida majhullar bor, kimligini bilib bo'lmaydigan odamlar bor. Keyin asarlar kelgan sahobalardan, tobeiylardan bularning birortasi sahih emas degan ekan Imom Shinqiti. Ibn Kasir bidoyada aytgan ekanlar, Abul Faraj ibn Javid rahmahulloh o'zining kitobida Ajolatul Muntazir fi sharhi Holatul Xizrda rivoyat qilgan bir qancha hadislarni marfu sifatida Rasulullohga ko'tarib oborilgan hadislarning hammasini bayyana annaha mavdu'a, hammasini mavzu hadislar ekanini bayon qilgan ekanlar Abul Faraj ibnul Jawzi. Sahobalar, tobeiylardan, ulardan keyin kelgan zotlar, Xizrni ko'rdim, Xizr bilan gaplashdim, bir odam keldi, Xizrga o'xshar ekan Xizr degan asarlar ham ko'p juda ham. Hatto hozir ham ba'zi odamlarda Xizrni ko'rdim degan gaplar bo'ladi. Bularning barchasini san'atlarida zaiflik bor, bularning rivoyatlar, roviylarning ichida jaholatlar bor, rijollarining kimligida notayinliklar bor. Bularning barchasi suyansa bo'lmaydigan gaplar degan ekanlar Ibn Kasir Bidoya va Nihoyada. Al-Bidayatu va Nihoya juda mashhur kitoblari bor, shu kitobda keltirgan ekanlar. قال ابن كثير في تفسيره وذكروا في ذلك القائلون بحياته حكايات وآثارا عن السلف وغيرهم
وجاء ذكره في بعض الأحاديث لا يصح شيء من ذلك وأشهرها حديث التعزية وإسناده ضعيف ورجح آخرون من المحدثين وغيرهم خلاف ذلك واحتج بقوله تعالى أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وما جعلنا لبشر من قبلك الخلد أفإن مت فهم الخالدون صدق الله العظيم. İbn Kesir tafsirlerde aytadılar. İbn Kesir'ni Al-Bidaye ve Nihaye'den taşkarı Tafsiru İbn Kesir degen kitapları var. İslam ümmeti içinde juda mutabar zatlardan. Şu zat aytibdilar. Hızır aleyhisselam'ın tirikligini aytadiganlar özlerinin gaplariga hikoyalarini ve salaflardan ve başkalardan kelgan asarlarını rivoyat qilib dalil qilib keltirishadi. Bu rivoyat va dalillarning birortasi sahih emas degan ekanlar Ibn Kasir. Bu rivoyatlar ichida taziya hadisi bor. Taziya hadisi bor. Bu taziya hadisi payg'ambar alayhissalom vafot topganlarida kelganlari, janozada qatnashganlari Hizr alayhissalom to'g'risidagi rivoyat. Mana shu eng mashhur keltirilgan rivoyatlardan biri Hizr alayhissalomni tirik demoqchi bo'lganlarga, lekin degan ekanlar boshqalar muhaddislardan va mufassir ulamolardan, kuchli salaf ulamolarimizdan boshqalar bu gaplarga raddiya sifatida Qur'oni Karimdagi ushbu oyatni dalil qilishadi. Omal ja'alna li basharin min qablikal khuld. Sizdan keyin ey Muhammad alayhissalom, sizdan keyin bashar nomi borki, bularning birortasiga abadiylikni bermadik. Khuld. Khuld kalimasi dunyo mavzuida, dunyoda doimiy yashashlik ma'nosida ifoda qilyapti bu joyda. Ey Muhammad alayhissalom, sizdan keyin doimiy yashaydigan odam yo'q, bashar yo'q. Unaqa bashar qilmadik biz. Afa in mitta, siz o'lasiz u fahumul xolidun, ular tirik qoladilarmi? Shu oyat mantiq ma'nosida ham juda katta haqiqatlarni beradi bizga. Ba'zilar aytadi, masalan, dahriy odamlar yoki islom to'g'risidagi shubhaga tushib qolgan odamlar aytadiki, nima uchun deydi Alloh subhanahu va taolo zolimlarga imkoniyat beradi. Zolimlar zulm qilib, maishatda yashab, mazza qilib dunyodan o'tib ketadi, yashaydi-yu, mazlumlar ezilib, mazlum bo'lib, qiynalib dunyodan o'tib ketadi. Nima uchun deydi? Bunga mantiqiy javob topisha olmaydi. Alloh subhanahu va taolo bu oyatning yarmida mana shu mantiqni keltirib beryapti. Afa in mitta fahumul xolidun, siz o'lasiz u, ular qoladilarmi? Mana shu zolimlarni cho'chitish kerak, sergaklantirish kerak. Ey zolimlar, biz o'lib ketsak, siz qolib ketasizmi yer yuzida? Asl adolat mana shu o'limni borligi va qiyomat bo'lishligining vojibligi shundan kelib chiqadi. Dunyoga e'tibor qarating, o'z-o'zidan bo'lib qolmagan bu narsalar. Endi zolim zulm qilib, maishatini qilib, hamma ko'ngliga kelgan ishni qilsa-yu, obid ibodatlik inson, mazlum inson zulm ko'rib yurib, dunyodan o'tib ketsa-yu, ikkalasi ham yo'q bo'lib ketsa. Inson mantiqan shuni to'g'ri tushunadimi, qabul qila oladimi shuni? Yo'q, hisob-kitob bor. Zolimdan tiyin-tiyinigacha olinadi. Zolimning har bir kalimasi, har bir qilgan zulmi so'raladi. Qiyomat kunida zolimlar, kibrga ketganlar zarra qadar tiriladi. Odamlar oyog'i ostida xor bo'lib, oyoq osti bo'lib, hali unisi tepib o'tib ketayotgan, hali bunisi urib so'kib ketayotgan, hali unda tuproqda belanib yotgan bo'ladi. Odamlar hayron bo'ladi. "Ey, bu deydi, bizga dunyoda zulm qilgan odam shumidi?" deyishadi. "Biz shundan qo'rqdikmi, qo'rqdikmi?" deyishadi. Ha, o'lim borligi har bir narsaning hisobi borligidan dalolat. Shuning uchun ozgina matoga, ozgina dunyo hayotiga aldanib, butun boshli qiyomatda hisobini berib bo'lmaydigan mavzularga aralashmaslik kerak. Ehtiyot bo'lish kerak. Shuning uchun Hazrati Umar radhiyallohu anhu aytadilarki, "Sanda deydilar, zolim yoki mazlum bo'lishlik majburiyati tug'ilib qolsa, zolim ham bo'lmagin. Iloji boricha mazlum ham bo'lmagin. Ilojsiz qolgan paytingda mazlum bo'lgin, zolim bo'lmagin" deganlar. Chunki zolimlik
qiyomatda zulmatga olib kirib qo'yadi insonni. Chiqadigan ko'chasi yo'q. Afa immitta fahumul xolidun. Ey Muhammad alayhi salom, sizga zulm qilayotganlar, sizni inkor qilayotganlar, sizga qarshi yurayotganlar qoladi-yu, siz o'lib ketaverasizmi? Yo'q. Va ma ja'alna li basharin min qablikal xuld. Sizdan keyin hech kimni doimiy yashaydigan qilganimiz yo'q. Bir kun o'lim bor, bir kun menga qaytasizlar. Taqvo bilan fojir, ilm bilan johil, fosiq bilan ibodatli inson teng bo'lmaydi. Har kim o'zining hissasiga yarasha hisobini beradi. Mana shu oyati kalimaga ko'ra payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamdan keyin modomiki o'sha kungacha Xizr alayhisalom tirik bo'lsalar, o'sha zotdan keyin Xizr alayhisalom o'tganliklarini bildiradi bu oyat deyishadi. Yana payg'ambar sollallohu alayhi va sallam Badr g'azotida 350 ga yaqin odamni mingdan oshiq Makka mushriklariga qarshi muborazada jangda ro'baro turishganida payg'ambar alayhisalom ushbu duoni o'qiganlar. Allohumma intahluk hadhihi Allohumma intahluk hadhihi al-isobatu yoki asobatu la tu'bat fil ardi deganlar. Ey Allohim, mana shu jamoat, mana shu bir-biriga mustahkam kirishib turgan jamoat halok bo'ladigan bo'lsa, bundan keyin yer yuzida ibodat qiladigan odam qolmaydi deb duo qilganlar. Shu duoni ham dalil qilishgan Xizr alayhissalomning vafot topganlariga. Qanaqa dalil bo'ladi? Dalilning istishhodi ma'nosini qanday olamiz desa, Badr g'azotida qatnashgan sahobalarning barchasi nomma-nom aniq. 356 ta shunaqa atrofda sahoba bor. Tarixlarigacha, kimlarigacha aniq. Ularning orasida Xizr alayhissalom borliklari yo'q. Aniq hamma biladi. Agar shu jamoat vafot topib ketsa, tamoman islom ummati yo'qoladi. Islom ummati yo'qolgandan keyin payg'ambar alayhisalom la tu'bat fil ard deyaptilar. Yer yuzida senga ibodat qiladigan zot qolmaydi deyaptilar. Demak, Xizr alayhisalom yo'q bo'ladi. Demak, Xizr alayhisalom qolganlarida ibodat qiladigan zot qolgan bo'lardi deb buni ham dalil qilib keltirishgan. Yana payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamdan rivoyat qilingan hadislardan biri Umar radhiyallohu anhu Tavrotning sahifalarini olib Rasulullohning oldilariga kirib, "Ey Allohning rasuli, Tavrotda ham yaxshi gaplar bor ekan. Bularni ham o'qisak, o'rgansak" deganda payg'ambar alayhissalom biroz jahl qilganlar. Yuzlari qizarib, "Ey Umar, qayerdan, qaysi buloqdan suv ichishni bilmaysanmi? Hali ham bilmadingmi? Agar Musa tirik bo'lganida menga ergashmasdan boshqa yo'li yo'q edi uni. Menga ergashardi. O'sha Tavrot nozil bo'lgan Musa tirik bo'lganda menga kelib ergashardi" deganlar. Bu hadisni ulamolar olib, buni boshqa rivoyati ham bor ekan. "Laukanna Musa va Isa hayyayni lama wasa'uhuma illa ittiba'i" deganlar. Ya'ni Musa yu Isa yu tirik bo'lganda edi bular ikkalasi faqat menga ergashishlikkagina majbur edi. Boshqa yo'li yo'q edi ularni" deganlar. Shuni rivoyatni keltirib ulamolar aytadiki, agar Xizr alayhissalom tirik bo'lganlarida Rasulullohni oldilariga kelardi va kelib bay'at berardi, Rasulullohga ergashishlik uchun va'da berardi va bu rivoyatda kelardi. Xizr keldi falon kuni, men guvohman, ergashdi deyardi. Rasulullohni oldilariga kelmadimi, demak u kishi yo'q, o'lgan deb rivoyatni shu ma'noda dalil qilib keltirishadi. Bunga o'xshagan dalillar juda ko'p. Xo'p, endi Xizr alayhissalom bilan Musa alayhissalomning o'rtalarida bo'lgan o'sha voqeadagi hikmatlardan qisqa-qisqa gaplashsak. Musa alayhissalom o'zlarini olimman deb qo'yganlaridan keyin, mendan boshqa olim yo'q deganlaridan keyin Alloh taolo u kishiga buyurdi. Falon joyda olim bandam bor, undan ilm olasiz. Shunda aytdilarki, "La abrahu hatta abluga majma'al bahrayni aw amdi huquba" dedilar. Men o'sha Bahroyinga ikkita dengiz jamlangan joygacha to'xtamasdan yuraman. Aw amdi huquba yoki yillar mobaynida yurish kerak bo'lsa yuraveraman ahli ilmni topib ilm olmaguncha dedilar. Bu bundan keladigan olib chiqadigan hikmatimiz shuki, inson kim bo'lishidan qat'iy nazar
o'zidan ko'ra mohirroq insondan ilm olishligi ma'qul narsalardan, maqbul ishlardan hisoblanar ekan. Va ilm yo'lida to'xtamasdan yurishlikka ishora bor ekan bu joyda. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam ilmni to o'lguncha, qabrgacha ilm olishlikni tavsiyasini qilganlar, ilmni to'xtashi yo'q. Bugun bilgan narsangizni ertaga yangisi chiqadi, o'rganib borilaveradi. Asr mobaynida yashasangiz ham, asr mobaynida ilm olishingiz kerak. Har kuni o'qishingiz kerak, har kuni o'rganishingiz kerak. Chunki au amdiya huquba deyaptilar. La abrahu hatta abluga majma'al bahrayni au amdiya huquba. Ilm talab qilishlik yo'lida yillar mobaynida yurish kerak bo'lsa, to'xtamasdan yuraman deyaptilar. Bu demak, ilmga astoydil harakat qilishlik lozimligini bildiradi. Yuqorida aytganimizdek, yo olim bo'lish kerak, yo talaba bo'lish kerak, yo bularni muhabbatidagi inson bo'lish kerak. Bu joyda talaba Musa alayhissalom, bularga muhabbatli inson Musa alayhissalomning fatolari Yusha ibn Nun va olim inson Xizr alayhissalom. Bu uchta insonni oldiga biz sifatiga biz ergashishimiz kerak bo'lar ekan. Yo'lda baliqni, ya'ni baliq tirilishi kerak bo'lgan joyda ko'rish kerak edi Xizr alayhissalom bilan Musa. Baliqni esdan chiqarib qo'ydi Yusha ibn Nun, yarmi yeyilgan baliqqa jon kirib Bahraynga tushib ketdi dengizga. Musa alayhissalom uxlayotgandilar, u esdan chiqib qolib yana davom etib yurib ketib qolishdi. Shu paytda atina g'oda ana dedilar. Ya'ni bizi yemishimizni keltir, ovqatlanadigan payt bo'ldi. Biz bu mashaqqatli safarda och qoldik. Haligi yarimta yegan balig'imizni olib kel dedilar. Bundan ham kelib chiqadiki, ishchini xo'jayini u bilan birga ovqatlanishligi mustahab ekanligi kelib chiqadi. Chunki atina g'oda ana deyaptilar, yemishimizni deb Yusha ibn Nun xizmatchilari qo'yondagi xizmat qilib yurgan bola. Shu bilan birga yeydigan narsalarini birga zikr qilyaptilar. Demak, ishchi bilan birga ovqatlanish barakotga sabab bo'ladi, mustahab amallardan ekanligi dalolat qiladi. Shunda balig'ni esdan chiqarib qo'yganligini Yusha ibn Nun aytgandilar yuqorida. Va ma ansanihu illa shaytonu an azkura dedilar. Bizga buni esdan chiqartirgan faqat shayton dedilar. Shayton esdan chiqardi. Bundan nima kelib chiqadi desa, yomon narsalarni, kasallik, esdan chiqarishlik, huzun, shunga o'xshagan narsalarni Allohga emas, shaytonga nisbat berishlik mustahab ekanligi kelib chiqadi. Ba'zi johillar chifta standart, ikki xil standartni ko'ryapman deb tushuna olmasdan qoladi. Ba'zan masalan, ahli ilmlarga nisbatan, imomlarga nisbatan yaxshi gumon qilishlik, boshqalarga nisbatan ham yaxshi gumon qilishlik ma'nosida gapirib, lekin shariatni ustidan kulayotgan, islomni ustidan kulayotganlarga nisbatan keskin gapirishlikni bular ikki xil standart sifatida ko'rishga ta'rif qilishga urinishyapti. Yo'q, bu joyda dinni himoyasi, islomning, musulmonlarning shonini himoya qilishlik birlamchi bo'lib turadi. Yomonlikka, yomon tomonlarga, dinga, diyonatga nisbatan yomonlik tarqatayotganlarga keskin gapirishlikni talab qiladi. Mana va ma ansanihu illa shaytonu an azkura. Nisyonni, esdan chiqarishlikni, yomon qobiliyatni shaytonga nisbat berishlikni Alloh taolo Qur'oni Karimda o'rgatyapti. Aslida esdan chiqarishligini ham asl foili Alloh taoloning o'zi. Ibrohim alayhissalotu vasallam fa iza maridtu fa huwa yashfi deganlar. Men kasal bo'lsam Alloh shifo beradi deganlar. Kasal bo'lsam deb kasallikni o'zlariga nisbat berganlar. Asli kasallik ham Alloh taolodan. Aslan. Qani bitta ikki xil standart. Yo'q, bu odob bu. Axloq. Imomlarni islom shiori bo'lganligi uchun himoya qilishlik, ular to'g'risida ba'zi asoratlarni kechirishlik, ba'zan yaxshi gumonlarni iloji boricha topishlik islom odobi hisoblanadi. Lekin imomlikka aloqasi yo'q, shariatni, dinni bilmaydigan johillar, ateistlar, dahriylar islom haqida tuhmat gaplarni gapiradigan bo'lsa, ular haqida yaxshi gumon qilishlik o'zi jinoyat.
Çünkü ne demek? İnce ekum fasikun binaba'in fetebayyanu. İnce ekum fasikun diye yaptı Allah Teala. Eğer fasık bir haber keltirse. Ulamalar o şey ayetteki fasık haber keltirse degendeki fasık fiilini sahabeye nisbet birişlik adaptan mas değişken sebebi o cayda sahabemez haber fısk. İslam doğrusu da Müslümanların zararı doğrusu da keliyetken her kanday haber fısk hesaplanadı. İmam Şafii'nin usulleri. Müslümanlarını yomallayetken, Müslümanlarına tuhmat atayetken, Müslümanlarını şanige tecavüz kılıyetken her kanday haber fasıklık haberi hesaplanadı. Fatabayyanu bas onu tekşiringler. Tabayyun kılınlar. Keyin onu hakikatta delil bulsa, hakikatta guvohlar bulsa, ona o'shandan keyin uni aybdor deb topiladi. Aybsizlik prezumpsiyasi deymiz. Bu islomda baroati zimma. İlk qadam musulmonlar qo'ygan buni. Baroati zimma deydi. Musulmon inson har qanday vaziyatda pok hisoblanadi. U haqida qilinayotgan tuhmatlar fosiqlik xabari hisoblanadi. Shuning uchun 2 xil, 3 xil standart degan gaplarni gapirishdan oldin mavzuning aslini to'g'ri tushunishga intilishimiz kerak. Yaxshilikni Allohga nisbat berishlikda mana Musa alayhissalom qola aytibdilar-ki qola lahu Musa hal tuallimani mimma ullimta rushta sizga rushtni ta'lim berilgan rushtni to'g'ri hidoyatni menga ta'lim berasizmi deyaptilar. Ya'ni ullimta bitta majhul sifat bilan aytibdilar. Ta'lim berilgan, sizga o'rgatilgan. Kim o'rgatgan? Alloh o'rgatgan. Sizga Alloh o'rgatgan ilmdan menga ham ta'lim berasizmi deyaptilar. Yuqorida ansanihu shayton dedilar. Shayton ismidan chiqardi, ismimizdan chiqardi dedilar. Shaytonga nisbat berildi oyat karimada. Bu joyda ullimta rushtada Alloh ilm berganligi nisbat berilyapti. Mana shu ham demak, musulmon odobidan hisoblanar ekan. Hal attabi'uka ala an tuallimani mimma ulimta rushta. Hal attabi'uka da Musa alayhissalom Xizr alayhissalomga sizga ergashsam maylimi deyaptilar. Ittiba, ergashish Musa alayhissalom payg'ambar risolati bor, kitob berilgan zot, ulul azm payg'ambarlardan, katta jamoatni hidoyatga olib chiqqan zotlardan bo'la turib, Xizr alayhissalomga kirib, hal attabi'uka sizga tobe bo'lsam, ergashsam maylimi deb so'rayaptilar. Ha, ilm yo'lida ergashishlik kerak bo'ladi. Ilm o'rgatmoqchi bo'lgan odam na qadar baland bo'lsin, na qadar fazilatli inson bo'lsin, o'zi bilmagan sohada mohir insonga ergashishligi vojib bo'ladi. Ergashmasdan turib qana o'rganadi. Bundan kelib chiqib ulamolar aytadiki, hatto muhaddis inson, mufassir inson, faqih inson nahu, sarf, lug'at ma'nosida ilmi kamroq bo'lsa, o'sha ilmni biladigan odamlarga ergashishligi vojib bo'ladi. Bo'lmasa muhaddis, mufassir juda buyuk inson hisoblanadi. Ilm borasida, aqida borasida ilmi komil insonlar, ya'ni yaxshi bilimga ega insonlar baland martaba darajat hisoblanadi. Sarf, nahu bular vosita ilmlari. Vosita ilmlarida ozgina muammosi bo'lsa, muhaddis bo'lsa ham, mufassir bo'lsa ham, o'sha vosita ilmlari bo'yicha mutaxassisga ergashishligi vojib bo'ladi, o'rganish kerak. Chunki ilmni da'vo qilyaptimi? Uni o'rganishlik kerak bo'ladi. Musa alayhissalom payg'ambar ulul azm aytayaptilarki, hal attabi'uka ala an tuallimani mimma ullimta rushta. Sizga o'rgatilgan, ta'lim qilingan rushtdan menga ta'lim berishingizga ergashsam maylimi deyaptilar. Lekin bugun qiziqligi bizga ergashinglar deyapti johillar. Qur'oni Karimni bilmaydi, hadisi sharifni bilmaydi, salaf solihni gaplarini bilmaydi. Ijtihod nima, dalil nima, san'at nima, bularni matn nima bilmaydi, lekin ahli ilmlarga bizga ergashinglar. Mana bu narsa haqida gapiringlar ey ahli ilmlar.
mana bu narsa haqida ham gapiringlar sizlar deyishyapti. Birorta mezonga tushmaydi. Bu tarix mobaynida ko'rilgan tajribalarga ko'ra barchasi siyosiy g'araz bilan ko'zlangan maqsadlarning xizmatchilari. Muammoni gapiradi. Muammo bormi? Bor. Yer yuzida hozir hech bitta xatosi yo'q ahli ilm topa olasizmi? Yo'q. Demak, xatosi bor ahli ilm bormi? Demak, u haqida har doim mavzu bor johillarning qo'lida. Lekin salafdan bo'lgan rivoyatlarda bekorga aytilmaganki, ahli ilm bo'lsa, ummat uchun manfaatli bir ilmli inson bo'ladigan bo'lsa, uning kamchiliklarini afv qilishlik, ko'z yumish, kechirishlikka majburmiz. Inson uyam. Uyam qondan, suyakdan, go'shtdan iborat inson. Xatosi bor, kamchiligi bor. Gunohi kabirani qilmayotgan bo'lsa, haromga ochiq-oydin fosiqlarcha qadam bosmayotgan bo'lsa, fikriy ma'noda yoki ba'zi insoniylik ma'nosida xatolari bo'lsa, shu xatoni bo'rttirib, uning din uchun, islom uchun, musulmonlar uchun, ummat uchun qilayotgan xizmatiga tajovuz qilishlik bu xiyonat hisoblanadi. Dushman qila olmayotgan ish hisoblanadi. Johillarga ergashsangiz nima bo'ladi? Mana johillarga ergashib Suriyada nima bo'ldi? Johillarga ergashib, ulamolarni hammasini saroy mullasi deyishlik oqibatida Libiyaga nima bo'ldi? Somalida nima bo'ldi? Iroqda nima bo'ldi? O'sha janjal to'polonlarining chiqishligidagi lozinglar, ya'ni shiorlar xuddi shunga o'xshagan shiorlar edi. Saroy mullasi, falonchi pistonchi saroy mullasi, falonchi saroy mullasi pistonchi haqni ayta olmaydi. Muftisi undoq, palonchisi eshak yuklatilgan kitob yuklatilgan eshak degan toifalarni qo'liga dushman qurol berdi. Ahli ilmlarni o'ldirishdi. Ulamolar o'rtasidagi ixtiloflarga aralashishdi. O'zaro kelishishi mumkin bo'lgan gaplarni o'rtasidan tuhmat, fitna, fasod tarqatishdi. Oqibat nima bo'ldi? Oqibat yig'larlik darajada chiqib bo'ldi. Suriya barbod bo'ldi, Iroq barbod bo'ldi. Halab barbod bo'ldi. Islom tarixining eng ko'zga ko'ringan ko'hna shaharlari vayron bo'ldi. Ummat parchalandi, vatandan ayrildi, yetimlar, tullar ko'paydi. Kimga ergashib? O'sha qurol ko'targan johillarga ergashib. Zolimga qarshi qurol ko'tarishdi, zolim buni kutib turgan edi. Qurol ko'tarsa, o'zining zulmini shar'iylashtiradi, qonuniylashtiradi zolim. Qurol ko'tarishi kutib turadi. Qurol ko'tarsa 4ta 5ta johil. Buning uchun bahona tayyor. Qiradi xalqni keyin. Qirdimi qirdi? Ulamolar shuni aytdi. Ey, zulmga qarshi qurol ko'tarmaydi. 14 asrdan beri kelayotgan islom tajribasi, musulmon ummatining tajribasi zulmga qarshi qurol ko'tarishlik bilan yechilmadi. Nasihat bilan, dialog bilan, suhbat bilan, ularga to'g'ri yo'lni tavsiya, vasiyat qilish bilan to'g'ri yo'lga hidoyatini duo qilish bilan erishiladi. Ahli sunna val jamoani tahoviyni matnida yozib qo'yibdi buni. Dedi, johillar nima dedi? Ashu safsatavoz johillar, bizni johillarimizni ayni gaplarini gapirishdi. Sen deyishsa saroy mullasisan deyishdi, Ramazon Butiy rahmatullohni. Boshqasini undoq deyishdi, boshqasini mundoq deyishdi, o'ldirishdi unisini, boshqasiga tajovuz qilishdi. Oqibat johillarga qurol berishlikdan keyin butun boshli millatning boshiga tashvish yog'ildi. Avvalgi holatidan yomon holatga keldi. Shariat usulda aytadiki, ad-dararu la yuzalu bimithlihi deydi. Zarar o'zining misli bilan qaytarilmaydi. Misol uchun deylik, bitta zarar turibdi. Musulmon ummatining ichida zarar. Bu zararni ketkazishlik kerakmi? Aslida imkon bo'lsa ketkazish kerak buni. Chunki nimaga zarar bu? Ummatdan zararni ketkazishlik har bir musulmonning vazifasi. Lekin bu zararni ketkazishlikda uni o'rniga boshqa shunga o'xshagan zarar kelib qoladigan bo'lsa, bu zararga tegmasin deydi ulamolar. Tegmasin, bu zararga hozircha ummat ko'nikib sabr qilib turibdi. Buni ketkazgandan keyin o'rniga boshqa zararni keltirib qo'ysang, ummat yana bunga kelishguncha, buni
to muolajasini topguncha yana qancha muddat vaqt mablag' sarf qilish kerak bo'ladi. Shuning uchun bu zarar turib tursin. Ad-dararu la yuzalu bimislihi. Zarar o'zining misli bilan ketkazilmaydi. Zararni ketkazishlik isloh bilan, maslahat bilan bo'lish kerak. Foyda bilan bo'lish kerak. Lekin bular nima qilishdi? Zarar, bitta zararni ustiga 100 ta zararni olib kelib qo'yishdi. Bu zararni ketkazmoqchi edi bular, o'rniga 100 ta zararni keltirib qo'yishdi. Kim bunga javobgar? Javob beradimi shu qurol ko'targan eshit? Har xil fatvolarini chiqarib ulamolarni qatliga vojib degan odamlar javob beradimi? Ramazon Butiyni zinoga chaqirgan videosi deb qo'yib qo'ygan odamlar javob beradimi shunga? Insof bilan musulmon sifatida javob bering shu gapingizga. Ko'ring, ummat uchun nima qilyapsiz? Xatarli, xatarli qadam tashlanyapti. Hal attabi'uka ala an tu'allimani mimma 'allimta rushda. Musa alayhissalom aytyaptilar, u ahli ilm, olim insonsiz, siz sizga ergashayman deyaptilar. Hey, hech narsani bilmayotgan zot, ahli ilmlarga ergashing, qo'ying. Musa bo'lganingizda ham ergashishingiz kerak Xizr alayhissalomga. Musa bo'lsangiz, siz Musa emassiz-u, qattasiz, hech kim emassiz-u, din ilm sohasida. Sizning sohangizga hech kim aralashmayapti-yu. Qo'ying ummatni tashvishidan. Qo'ying ummatni tashvishga qo'yishlikni yig'ishtiring bo'ldi. Ilmga ergashing, ilmga ergashing. O'sha johillar atrofiga yig'ilib borib haybarakalla qilayotganlar, ey bir-biringlar bilan janjal qilyapsizlar deb ularni bitta taraf sifatida qo'yayotganlar ilm o'qish kerak, o'rganish kerak. Payg'ambar sallallohu alayhi va sallamning hadisi shariflarini yig'ib ulamolar aytadiki, ba'zi insonlardan salom, assalomu alaykum va rahmatulloh kalimasini uzish kerak deganlar. Umumiy xulosa. Kofirga salom berib bo'lmaydi, assalomu alaykum va rahmatulloh deb bo'lmaydi. Ahli bid'atga salom berib bo'lmaydi. Chunki ahli bid'atga salom berishlik uning bid'atiga yordam bo'ladi. Ahli bid'at u zalolatdagi insonlar. Salom berishlikni uzish kerak. Ba'zi ulamolar aqidada ahli bid'atda kufrga borgan bo'lsa salom berib bo'lmaydi, bo'lmasa salom bersa bo'ladi deydi, ixtilofli masala, lekin bu ham bor. Ochiq fosiqlik qilayotgan odamga salom berib bo'lmaydi. Ochiqchasiga fosiqligi ochiq. Ichib olgan salom berib bo'lmaydi. Musulmonlarni ustidan tuhmat qilyapti. Mana ochiqchasiga bir musulmonni shanida tuhmat qilyapti. Unga salom berib bo'lmaydi o'sha tuhmat qilayotgan odamga. Uni sahifasiga kirib olib barakalloh deyotganlar o'sha jamoani o'zidagi odamlar. Ularga ham salom berib bo'lmaydi. Bu shariatni qonun qoidalaridan biri. Islom ummati payg'ambar sallallohu alayhi vasallam bir hadislarini aytdik. In tahluk hadhihi al-usba yoki asoba lam tu'bat fil ard degan hadislarida asoba kelgan. Asoba, asoba, usbatunni jami. Usba deganda o'sha bir-biriga mustahkam gashak bo'lib, ya'ni mustahkam shu qo'limga o'xshagan bir-biriga kirishgan jamoatni aytadi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam Badr ahlini shunday ta'riflaganlar. Badr ahli bir-biriga kirishib, har bittasi bitta jamoat bo'lgan musulmonlar edi. O'sha jamoatni asoba deyaptilar. Ya'ni jamoat. Asaba deb o'sha sallani o'rashni ham boshga yaxshilab mustahkam bo'lsa asaba kalimasini ishlatadi. Musulmon ummati bitta bo'lish kerak. Bir inson tuhmat qilyaptimi? Bir inson musulmonlarga qarshi zarar yetkazyaptimi? Musulmon ummati jamoa holda unga qarshi turish kerak. Kofirga salom berib bo'lmaydi, fosiqqa salom berib bo'lmaydi, oshkor fosiqqa salom berib bo'lmaydi. Bid'atchiga salom berib bo'lmaydi, tuhmatchiga salom berib bo'lmaydi. Ochiq fosiqlik bu ham, tuhmat bo'xton qilayotganlar, ochiq fosiqlar bular. Ijtimoiy tarmoqlarda erkaklar bilan ochiqchasiga juda xunuk gaplar bilan talashayotgan fosiqalarga ham haddini bildirish kerak. Butun ummat bir bo'lib jamoat bo'lib ularga javob qaytarsa, ko'ramiz qachongacha borar ekan. Ular nimaga davom etyapti? Chunki atrofida hay-hay barakallachilar bor. Qarsak cholib turib, uni siyosiy ma'noda ishlatayotganlar bor. Ba'zi o'sha birodarlarga shaxsiy o'zlariga ham yozib qo'ydim. Dushman nafratingizdan foydalanyapti. Menda qo'limda ba'zi
ishonchli xabarlar bor. O'sha Amerikada yurgan birodarimizni o'z bilmagan holatida ishlatayotgan odamlar bor. Yuzma-yuz ko'rishib gaplashadigan gaplar bular. Ya'ni bu musulmonlar orasini iloji boricha kengroq, ko'proq janjalga tortishlik uchun qilinayotgan harakatlar. Ummat ko'zini ochish kerak. Ba'zi siyosiylarni o'sha gaplari bor. Musulmon ummati juda sodda. Soqol qo'yib, oranglarga bir odamni kirgizsak, musulmon ummatini orasiga soqol qo'ydirib bir odamni kirgizsak, uni soqoliga qarab xursand bo'lib qabul qilaverasizlar. Vaholanki u bizni aniq odamimiz bo'ladi. Bizga ishlaydi, sizlar uni tekshira olmaysizlar. Boshiga ro'molni o'ratib qo'yib turib oldinglarga kirgizsak, sizlar uni mazlumi deb o'ylaysizlar. Vaholanki u bizni qo'limizda ishlayotgan odam bo'ladi. Zirak bo'lish kerak, musulmon ummati ochiq shaxsiyat bo'lish kerak, realist bo'lish kerak, real hayotga real qarash kerak. Siyosatda gapiravergan bilan odam siyosatchi bo'lmaydi, siyosatni bilish kerak, ko'rish kerak. Nima qilish kerak? Hal attabi'uka ala an tu'allimani mimma 'allimta rushda deyish kerak. Musa bo'lsangiz ham ilm ma'nosida men bilmagan narsam bor, ergashayin deyishingiz kerak. Attabi'uka. Attabi'uka ittibodan kelib chiqadi bu. Ittibo tamomila o'zini bo'ysundirish. Bo'lish kerak. Mana bundan olinadigan hikmatlarimizdan yana bittasi. Bir soat bo'lib qopti. Va hodisalarda e'tibor bergan bo'lsak, 3 ta hodisani aytdi Xizr alayhissalom. 3 ta hodisadan birinchisi kemani teshib qo'yganlari, ikkinchisi bir go'dakni o'ldirganlari, uchinchisi qishloqdagi devorni qurib qo'yganlari. Buni ko'rgan Musa alayhissalom holatga chidolmadilar. Nima uchun kemani teshib qo'ydingiz? Axir u miskin bolalar bo'lsa, bu bechoralarning kemasini teshib qo'yapsiz. Bular bizdan yurkira haqqini ham olgani yo'q. Nima uchun bularni teshib qo'ydingiz? Deganlarida Xizr alayhissalom aytdim-ku sabr qila olmaysiz dedilar. Demak, ilm yo'lida sabr kerak ekan. Ba'zan ba'zi narsalarning hikmatini tushuna olmaysiz. Men shaxsan Hazrat rahmatullohni bir gaplarini birinchi ko'rishib suhbatlashganimizdagi gaplari meni qalbimda o'rnashib qolgan. O'sha gaplari juda katta menga hayotimda burilish yasagan. Chunki menda ham shunaqangi holatlar bo'lgan, ko'rgan muammoni tezda gapirib hal qilib tashlash kerak deganga o'xshagan shijoatlar bo'lgan. Hazrat aytardilarki, birinchi ko'rishgan paytimizdagi aytardilarki, kitobni o'qib, bu kitobdagi voqealar hayotda sodir bo'lmayapti-yu degan shoshqaloqlikka bormaslik kerak. Musulmon inson, ahli ilm talabi inson kitobni o'qishlikda davom etishlik kerak. Muammolarning yechimi shaxslarning o'zini islohida deganlar. Shu islohida. Har bir shaxs ilm o'qib, o'rganib, ahli ilmning fazilatini bilib, talabi ilmning fazlini bilib, shularga muhabbat qilib, shular orqasidan qadamma qadam izma iz ittibo bilan ergashadigan bo'lsa, jamiyatdagi muammolar o'z-o'zidan yo'qoladi. Muammoga yuzma-yuz borib, u bilan urushaversangiz, muammoni ko'paytirib boraverasiz. Muammoni o'zini, shaxsan o'zini muolaja qilishlik uchun u muammoni dastlab ildizini topish kerak. Eng qayerda uni ildizi, joni qayerda? Uni jonini topishlik ilmda bo'ladi. Hatto shu gapni gapirganlarda menga juda qattiq ta'sir qilgan. Ko'chadagi muammoni gapirgan saringiz muammo ko'payib boryapti. Nima qilish kerak? Muammoni ildizini topish kerak. Muammoni ildizi qayerda? O'zimizda. Bizda. Menda hamma muammo menda. Agar men o'nglansam, siz o'nglansangiz, nariga kishi o'nglansa, jamiyat o'nglanadi. Muammo qolmaydi. Lekin shaxsiyatda g'araz bor, shaxsiyatda adovat bor. Shaxsiyatning muammolari tiqilib yotibdi oilasida. Hali unda muammosi bor, hali bunda muammosi bor. U global muammolarni gapirishligi bilan u muammo hal bo'lib qolmaydi. Kitobni o'qib, kitobda ajoyib ekan fikrlar deb turib, jamiyatga chiqib turib, kitobdagi gapni jamiyatda xohlagan joyda gapiraverishlik muammoni yechimiga sabab bo'lmaydi. Shuning uchun
Xizr alayhissalom bilan Musa alayhissalomning hikoyalarida mavzuda qola alam aqullaka innaka lan tastati'a ma'iy sabra. Oy, men bilan birga yurganingizda bu ilm olishlikka sabr qila olmaysiz deb aytmadimmi deyaptilar. Sabr qilishlik muhim ekan. Sabr qila olmaslikdan ta'na eshitibdi Musa alayhissalom. Kalimulloh, Alloh bilan roz aytishayotgan zot ilm yo'lida sabr qila olmaslikdan ta'na eshitibdilar ustozdan. Ta'na eshitganlarida Musa alayhissalom xafa bo'lmayaptilar. Bu birinchi xatoim, birinchi xatoimmi o'zida yo meni bu ilm yo'lidan to'sib qo'ymang, la tu'axidni bima nasitu dedilar. Esimdan chiqarib qo'ygan narsa bilan meni muohaza qilmang, jazolamang, iltimos. Satajiduni inshaalloh mina sabirin degan edim oldin. Sabr qila olmadim, to'g'ri. Lekin menga ilmni qaytadan bering deb mavzuda xato qilib qo'yganlarini hikmatini so'ramasdan turib ergashdilar. Bu gapni dahriylar yoki islom dushmanlari, islomga aloqas dushmanlik qilmoqchi bo'lgan toifalar ko'pincha islom aql dini emas, nima desa xop deb ergashishing kerak, shuning uchun bular botil yo'lda degan gapni gapiradi, bekorlarni aytibdi. Islom aql bilan naqlni muvofiqlashtirgan din. Islomdagi naql aqlga muvofiq keladi har doim. Ibn Taymiyya rahimahulloh aql bilan naql to'g'risida alohida kitob yozib, shunda isbotlaganlar ilmiy asosda. Insondagi aql sog'lom aql naqlga hech qachon teskari kelmaydi. Agar naqlga teskari kelsa, yo naql zaif bo'ladi, ya haqiqiy payg'ambar alayhissalomdan kelgan naql hisoblanmaydi, yoki o'sha aqlda muammo bo'ladi. Buni muvofiqlashtirsa bo'ladigan joylari bor. Mana masalan, bitta shu joyda besunnatlar dalil qiladigan, islomga ta'na qiladigan, hadis shariflarga ta'na qiladigan bitta dalilni keltirib ketaman. Imom Buxoriyda rivoyat qilingan hadis bor. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam al-va'idatu val-maw'udatu fin-nar degan hadislari bor. Va'ida ham, maw'uda ham jahannamda deganlar. Bu hadis Buxoriyda rivoyat qilgan sahih rivoyat hadis. Rasululloh sollallohu alayhi vasallamdan ekanligida shak shubha yo'q. Naqlan naql ma'nosida muammo yo'q. Lekin aqlga to'g'ri kelmaydigan ko'rinishda ma'nosi bor. U nima degani? Arablarda tug'ilgan qizni ko'mish bor edi. Tug'ilgan qizni tug'ilgan zahoti ko'mishardi. Qiz bola bo'lsa, tirikligin. Shuni ko'muvchi xotin ham, ya'ni tug'ilgan qizlarni ko'mishlik uchun alohida bitta firma ochilardi. Ayollar bo'lardi, o'shalarga zakaz qilishardi, buyurtma berishardi, borib qizni ko'mib keladigan. O'sha qiz tug'ilgan zahoti ko'mishlik uchun ishlaydigan xotin ham jahannamda, val maw'udatu finnar. Ko'milgan qiz ham jahannamda degan hadis. Endi qizni ko'mgan anu ko'muvchining jahannamda ekanligida shubha yo'q. U jahannamda. Ko'mdi qizni. Lekin qizda nima ayb bor? Nimaga mavuda jahannamda bo'lish kerak? Nimaga? Mana aqlga to'g'ri kelmaydigan joy. Axir Qur'oni Karimda va idzal mavudatu su'ilat bi ayyi zambin qutilat deb turibdi Alloh taolo. Mavuda tiriklayin ko'milgan qizdan so'raladi. So'ralganida bi ayyi zambin qutilat? Qaysi gunohing uchun sen ko'milding deb so'ralganida qiyomat kunini Alloh taolo ta'riflaganda shunday degan. Mavudada nima gunoh? Hadis sharif sahih rivoyatda, Buxoriyda kelgan sahih rivoyatda al-va'idatu val-mavudatu fin-nar deydi Rasululloh sallallohu alayhi va sallam. Mana shuni besunnatlar keltirib, mana hadis kulliyotidagi razolat, mana hadisga to'qilgan hadislar Buxoriyda deb hadisni naqliga ta'niq yotishibdi. Ma'nosi aqliga to'g'ri kelmaydi-ku deb. Lekin buni aqliga to'g'ri kelishligi to'g'risida Qur'oni Karimda oyatlar bor. Mana masalan, Xizr alayhissalotu vassalom o'sha yosh go'dakni, g'ulomni o'ldirdilar. Ikkinchi hodisa, ikkinchi voqea. Xizr alayhissalotu vassalom u go'dakni nima uchun o'ldirdilar?
Ve ma fealtuhu min emri dediler. Bu işini özümce kıyanım yok. Allah vahiy kıldı. Yok ki ilham verdi. İhtilaflı mesele. Hızır aleyhisselam'a Allah Teala bunu bildirdi. O şey gödekini öldürüş gerek. Demek ki? Çünkü o katta bo'lgan paytda ota onasını tug'yon ve kufur bilen ezdi. O'shaning uchun hozirdan onu öldürüşlikini buyurdu. Kelajakda taqdir qadari ilohiyda kelajakda şu işini qilmaslik uchun Alloh taolo Hizr alayhissalomga uni kufur va tug'yon borasi ekanligini bildirdi va öldürüşünü buyurdu. Hizr alayhissalom ki payg'ambarligida ixtilof bor inson. Kelajakda bir bolaning kufur va tug'yon egasi bo'lishligini Alloh bildirganda bilyaptilarmi? Peygamber aleyhissalatu vesselam uşa hadis şerifte kegen mev'udanin cehennemi ikerligini Allah Teala bildirgen buluşu. Var ki. Kur'an-ı Kerim'de bu delil türüptü ki. Uşa hikaye, uşa rivayetinin başı var. El-va'idatu ve mev'udatu finner degen hadiste Peygamber aleyhissalamın aldılarına bir kişi gelip beni ammam yok ki halam muleyke degen adam cahiliyet paytida kızını kumgen, uzu ölüp gitti, yakşı adamı deliyken. Degen de Peygamber aleyhisselam vaideyem, kömgenem, mev'udeyem, cehennemde degerler. Bu hadisinin yukarısından kep çıkıp ayetedik ki ulamalarımız muhaddis ulamalarımız ayetediler ki İbn Abdülber kiltirediler bunu. Ayetediler ki uşacaydaki el mev'udedeki el, el vaidedeki el, aliflam. Bu istigrakul cinsini bildirmeydi. Ahdni bildiradi. Ahd degani o'sha shaxsan so'ralgan shaxslarning o'zi haqida aytilyapti xolos. Mutlaq hammani aytilmayapti. Al-va'ida, ya'ni ko'muvchilarning tavba qilganlari, kelajakda Rasulullohning oldiga kelib turib bir odam aytgan, 9 ta farzandim qizimni ko'mganman deganda payg'ambar aleyhissalom 9 ta tuya o'rniga so'y deganlar, yoki 9 ta qulni ozod qil deganlar, o'sha odamlar tavba qilsa ko'muvchilardan ularning jahannamga ketishligiga aloqasi yo'q bu hadisni. El-Mev'udadan murad ham uşa mülayke kumgen kız hakkı da gidiyordu. Uşa bitti şahs, kumulgen şahsının uzu hakkı da Resulullah'a iti yaptılar. Bu vahiy bilen iti yaptılar. Uşanın cehennemi ikerliği doğrusu da Resulullah'a vahiy buluyordu. Hadis arkalığı vahiy buluyordu. Uşanın şuna iti yaptılar. Bunu bana manasını bilseyiz, akıl nakalığı doğru kereçliğini görürüz. Kur'an-ı Kerim'de Hızır aleyhisselam uşa gödekine ne için öldürdüler? Sünnetini inkar kıladigenler ne için bu ayetlerde inkar kılalmayabdiler? Ularga bu gerekmez. Mavzu ularını kuzgası davalarının puç ekenliğini aşkar kıpkoyadigen mavzu. Şunun için bundan kaçıp birinci recede hadislerge tane kılıçları gerek. Bana kılıç yaptı tane anamda. Bana biz ularga cevap veriyemiz. Avara bulasız. Sahih sanatta kiygen nakıl hiç kaçan akılge muarız kemeydi, tezkere kemeydi. Mümkünmez. Akılge muarız kelse o nakıl bu meydi. Yani sahih nakıl bu meydi. Akılge muarız kelse yo akıl muamma oladı. Akılda muamma oladı. Sağlam akılge muarız kemeydi. Demek ilim manası da hikmetini bilmegen narsalara izge sabır kılasız. Sabırge büyüre uğradı, şükürge büyüre uğradı. Mammasını Allah buyuru yaptı. Musa aleyhisselam iltimas kılı yaptılar. Sattecidini inşaallah mine sabirin diye yaptılar. Sattecidini inşaallahu sabira. Mine sabır kılıçlardan topasız diye yaptılar. Sabır gerek. İlim yolu da sabır gerek. Hazırge bulu yapken, bugün geçe bugün, bundan ki inen bulu yapken, barca muammalarının yeçimi ilimde. İlimsiz birar muamma yeçilmeydi. Kaytaraman, ilimsiz birar bir muamma yeçilmeydi. Bizim hani domlamız, ustazlarımızdan mübaşşir domlar bir misal keltirgendiler. Aldığınız hukbatlarda bir körgenidim. Maşineleri buzulup kalıp, köçede kap gitgenlerde bir ustanın çakalışıpken, usta kelip durup bu benzin nasosda muamma degen, benzin nasosa alakayınca pülge op gidip yengisini koyuşken, boşuna yürümegen. Keyin yana bitta narsasini aytgan, u yana allaqancha mablag'iga uni olib kelib qo'yishgan, yana yurmagan. Uchinchi odam kelib, ilm asosida bitta simi uzilib qolganini ulagan, bo'ldi yongan. Keyin domla aytadilarki, keyin ba'zi betobligim bo'yicha tabibga bordim, doktorga. Borsam, doktor ko'rib, u kishining a'zolarida qaysidir muammo borligini aytibdi.
qo'rqdim deydilar. Haligi mashinada bo'lgan hodisaga o'xshab, bu haqiqatda bitta a'zoyimni olib tashlasa, ertaga u muammo unda bo'lmasa-chi? Mana ilmsizlikdan, jaholatdan qo'rquv bor. O gapirayotgan odamlarda jaholat, nima deyotganini bilmaydi. Gapirsa bo'ldi ular. Chunki ularni gapirtirayotganlar bor. O'zi gapirmaydi, surnayga o'xshaydi ular. Ularga pudaladi, bular ovoz chiqaradi, bo'ldi. Pudayotganlar boshqa. Orqasidan puf deyotganlar boshqa. Gapirayotganlar bular. Bularda analiz yo'q. Fikriy bir qobiliyat yo'q, ilm yo'q. Ilm asosidagina muammolar yechiladi. Ilm esa hikmat talab qiladi. Hikmat esa sabr talab qiladi. Sabr qilish kerak. Xo'p, keyin bu muammolar to'g'risida Xizr alayhissalom mavzuni yechib berdilar. Kemani teshkanliklarida Xizr alayhissalom nima deganlar? Fa'arattu an a'ibaha deganlar. Fa'arattu o'zlariga nisbat berganlar. Fa'arattu an a'ibaha. Kemani aybdor qilishlikni iroda qildim. Kemaga nuqson yetkazishlikli aybini o'zlariga berdilar. Va davomida e'tibor bersak fa arada ay yabluga ashuddahuma va yastahrija kanzahuma rahmatan min indik fa arada ay yabluga ashuddahuma va yastahrija kanzahuma. Ya'ni haligi ikkita yetimning devor ostida qolib ketgan xazinalarini o'sha yetimlarga yetkazishlik bu yaxshilik alomatlaridan, fazilat alomatlaridan. Buni Allohga nisbat beryaptilar. Mana shu ham odoblardan bo'ladi. Inson o'zining kamchiliklarini doim o'ziga nisbat berishi, shaytonga nisbat berishi, yaxshiliklarni doim Allohga nisbat berishi, e'tiqodan aqida ma'nosida barcha amal yaxshilik yomonlik Allohdan ekanligiga ishongan holda ham odob ma'nosida yaxshiliklarni Allohga nisbat berishligi hikmati olinadi. Demak, uchta narsani hikmatini ochib berdilar. Uchinchi martada ham shikoyat qilganlaridan keyin hada firoqu bayni va baynik dedilar. Sa unabbiuka bi ta'wili ma lam tastati alayhi sabra. Sizga sabr qila olmaganingizning bayonini qilib beraman. Bu ishlarni bayonini qilib beraman. Sa unabbiuka. Ya'ni bayon qilib beraman. Demak, ilmda olim inson ta'lim berishlik ma'nosida avval hikmatini aytmasdan turib ta'lim berib o'rgatib ketishligi bor ekan va keyin kelajakda o'sha hikmatlarni ochib berishlikni uslubini ushlashligi ham bor ekan. Buni Xizr alayhissalomning zabonlaridan Alloh taolo sa unabbiuka fe'li bilan aytyapti. Sa unabbiuka tabyin ma'nosi bayon qilib berishlik. Ishkol bo'lib qolgan, mushkul bo'lib qolgan narsalarni bayon qilib berishlik. Bayon Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallamni vazifalaridan biri. Payg'ambar sallallohu alayhi va sallam risolatni yetkazadilar. Eng birinchi vazifalari risolatni komil holda yetkazadilar. Ikkinchi vazifalari risolatdagi mushkil bo'lgan ma'nolarni ummatga bayon qilib beradilar. Ummat litubayyina linnasi ma nuzila ilayhim oyatida shuni Alloh taolo aytgan. Ya'ni sizning vazifangiz insonlarga nozil qilingan narsani bayon qilib berishlik. Bayonni o'zini ulamolar ta'riflashgan. Bayon necha xil bo'ladi? Mushkulni yechib berishlik bor. Yoki muorizni bir-biriga keltirib berish bor. Ikkitasi bir-biriga teskari kelib qoladi, unisini bunisiga keltirib berish bor. Masalan, Niso surasida Alloh subhanahu va taolo ko'p xotinlikka adolatni shart qilib qo'ygan. فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع وان خفتم الا تعدلوا فواحده degan. Agar adolat qila olmaslikdan qo'rqsangiz bitta degan. Sharti nima ekan ko'p xotinlikni? Adolat. Lekin 159-oyatda davomida ولن تعدلوا بين النساء ولو حرصتم degan.
siz ayollaringiz orasida o'ta qattiq qiziqsangiz ham adolat qila olmaysiz. Valan ta'dilu, lan bilan kelgan. Hargiz adolat qila olmaysiz degan. Endi yuqorida 4 ta xotinlikka ruxsat bergan oyat, bu yog'ida adolat qila olmaysiz deyotganini qanaqa jamlaymiz desa, payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning hadislari shuni bayon qilib beradi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam Buxoriyda rivoyat qilingan hadisda ayollar 9 ta ayollariga bir kechada kirib chiqib duo qilardilarki, "Ey Alloh, sen buyurgan adolatga amal qildim. Qo'limdan kelmaganiga istig'for aytaman" deganlar. Qo'llaridan kelmaydigan adolat bu qalb adolati. Qalbdagi mehrni, qalbdagi muhabbatni, qalbdagi g'arizani taqsimlab bo'lmaydi. Sizga mana bu muhabbat shuncha, sizga mana buncha muhabbat deb bo'lmaydi. Muhabbat ma'nosida Rasululloh sallallohu alayhi vasallam Oysha onamizni boshqalardan ko'proq yaxshi ko'rganlar, buni berkitmaganlar, doim aytganlar, e'tirof qilganlar. Buni taqsimlab bo'lmaydi. Mana shu payg'ambarimizning hadislari Qur'oni Karimdagi bir-biriga muoriz ko'rinayotgan, aqlan bir-biriga tushira olmayotgan mavzuyimizni Rasululloh bayon qilib beryaptilar. Ilm shu. Bayon. Hazir alayhissalom sa'unabbiuka deganlarda shuni aytibdilar. Demak, ilmda ahli ilmlarga ergashishlikning o'ta vojib narsalardan ekanligi dalolat qiladi. Yana shu joyda ba'zi mavzular bor. Atiyulloh va atiyur rasul va ulil amri minkum fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allohi var rasuli in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir zalika khayru va ahsanu ta'wila oyati karimasida Allohga itoat qiling va rasulga itoat qiling va ulul amrga itoat qiling degandagi ulul amrni mujohid boshqa qatoda yana Ibn Abbos radhiyallohu anhu molar bir qancha sahobalar jamoat musulmon ulamolar ulul amrdan murod ahli ilmlar deyishgan. Ummatning ichidagi ilm egalari. O'sha ilm egalariga itoat qilishni Alloh taolo buyuryapti. Va in tanaza'tum fi shay'in. Agar bir narsada tanaza'tum, bir narsada nizolashib qoladigan bo'lsanglar, farudduhu ila Allohi var rasul deyapti. Allohga va rasulga qaytinglar deyapti. Mana shu oyatni ko'pchilik sabotaj qilyapti. Sabotaj deganda nima qilishyapti? O'zlariga ishlatishlik uchun ishlatyapti odamlar. Ilmsiz odamlarning bir narsada tanazzu' bo'lib janjallashib qolishligi oyat va hadislardan o'zlaricha hukm olishligiga sabab bo'lmaydi. Misol uchun deylik, bir hech ilmi yo'q odam bir narsada janjallashib qoldi. Misol uchun deylik, ushur masalasida janjallashib qoldi. Nima qiladi? Ikkitasi talashyapti. Nima qilish kerak? Farudduhu ila Allohi var rasul. Alloh va rasuliga qaytish kerak deyapti. Qanday qilib qaytadi? Ilmi yo'q. Bu yerda qatga boradi, ahli ilmga boradi. Ahli ilm keyin qaytaradi. Rasul va Allohning oyatlariga keyin qaytadi. Xo'p. Bular nima deyapti ba'zi odamlarning gapini eshitsangiz? Ahli ilmlar, qo'shtirnoq ichidagi ahli ilmlar, ilmlar ahli ilmlarning huzul jubbul huzunga tushadiganlari bizni ahli ilmlarimizni suhbatlarini qo'yib turib, uni tagiga yozyapti shu gaplarni. Jubbul huzunga tushadiganlar, ahli ilmlar nima avtoritetmi, ularni so'kib bo'lmaydimi, haqorat qilib bo'lmaydimi deb johillarga katta-katta darvozalarni ochib berishyapti. Insof minal avsof. Insof ham bir sifat hisoblanadi. Insof bu insof bo'lish kerak. Va bu oyatni dalil qilishyapti. Mana Alloh taolo aytgan farudduhu ilallohi va rasul degan. Alloh va rasuliga qayting degan. Qanday qaytasiz? Qanday qilib qaytasiz? Sizda ilm bormi? Qanday qilib qaytasiz? Qanday qilib qaytasiz? Ayting menga. O'zingiz bilgan Google'dan qaytmoqchi bo'lsangiz, yo'q, sizni Google'ingiz bilan biz anaqa qilmaymiz. Qaytish ahli ilmga qaytish bilan bo'ladi. Sizni Alloh va uning rasuliga qaytaradigan yagona imtiyoz ahli ilmda bo'ladi. Xohlang buni tan oling, xohlang tan olmang, xohlang baqiring, xohlang chaqiring, boshqa iloji yo'q. Ahli ilm bilan bo'ladi. Ahli ilm bu ummatning najoti, boshqa najot yo'q. Kim bo'lsa oyatga qaytaman, kim bo'lsa rasulga qaytaman qilaverishligi noto'g'ri. Qayta olmaysiz axir. Allohning oyatiga qaytaman deb qo'liga qurol olib musulmonlarni o'ldirayotgan jamoalar bor. Faqtulul mushrikina haythu wajadtumuhum deyapti Alloh taolo Qur'onda. Mushriklarni qayerda topsanglar qatl qilinglar deyapti. Qanday qilib bu oyatdan bu
hukm chiqarasiz, hammani o'ldirasizmi? O'ldiryapti shuni qurol olib. Yo'q, ahli ilmga qaytish kerak. Ahli ilm bu narsalarda Allohning oyati va Rasulning sunnatini biladigan taxassus ma'nosida qaytarib bera oladi. Baribir ahli ilmga muhtojlik bor. Orada qancha gap so'zlar bo'lishdan qat'iy nazar. Xo'p, Alloh subhanahu va taolo bu hikmatlardan foydalanishimizda o'zi yordam bersin. Demak, o'sha 3 voqeada hikmat orqasida bir hikmat borligini Musa alayhissalotu vasallamga Xizr alayhissalom aytdilar va o'rgatdilar, ko'rsatdilar. Orqasida, orqa fonda juda ko'p narsalar bor edi. Johil odam buni bilmaydi. Biz Musa alayhissalomni johil demaymiz, lekin ergashuvchi inson. Musa alayhissalom bilmadilar. Orqada nima borligini bilmadilar. Oxiri orqadan narsa chiqqan paytida Xizr alayhissalom Musa alayhissalomdan bu sohada ilmli ekanliklarini isbotladilar. Shu joyda yana bitta narsani aytaylik. Ilm 2 xil bo'ladi. Bittasi kasb qilinadi, o'rganiladi. Bu hammaga buyurilgan ilm. Hamma shu ilm orqali yurishlikka majbur. Bu shariat ilmi, bu halol harom ilmi, hadis, Qur'on ilmlari payg'ambar sallallohu alayhi va sallam buyurgan, qoldirgan meros ilm. Bunga ahli ilmlarga ergashishdan o'rganiladi. Yana bir ilm bor, bu milladun ni ilm deyapti Alloh taolo. Laduni ilm. Ladun degani o'zi taraf degani. Huzurdan jihat ma'nosi bor. Alloh o'zining huzuridan ba'zi bandalariga tanlab ijtibo ma'nosida ularni tanlab olib, ularga alohida ilm beradi. O'sha ilmlardan biri Xizr alayhissalomga berilgan. Bu ilm laduni ilm. Bu ba'zi salaflardan kelgan rivoyatlarda musulmon inson, bir inson 40 kun ixlos bilan Alloh uchun hamma amallarini faqat Alloh uchun qila olsa, Alloh taolo uning qalbidan hikmat eshiklarini, hikmat buloqlarini ochib qo'yadi. Gapirgan gapi hammasi hikmat bo'lib qoladi deganlar. Bu gapni eshitib bir obid inson 40 kun amal qildi. Hamma narsaga e'tibor bergan, ixlos bilan amal qilishga harakat qilgan, 41-chi kuni gapirsa hikmat chiqmayapti. Bu gapni rivoyat qilgan insonning oldiga kelib salaflardan shu rivoyat bor degandingiz. 40 kun ixlos bilan amal qildim, qalbimdan hikmat chiqmadi. Buni sababi nima deganda, u kishi aytgan ekanlarki, sen qalbingdan hikmat chiqishligi uchun amal qilgansan, ixlos bilan amal qilmagansan. O'shaning uchun chiqmagan degan ekanlar. O'sha 40 kun ixlos bilan amal qilish oqibatida xolis Alloh uchun amal qilsangiz, laduni ilm berilishi to'g'risida salaflarda rivoyatlar bor. Lekin laduni ilm olaman deb boshqa ilmlarni tashlab qo'yishlik noto'g'ri. Chunki u laduni ilm Alloh taolo hammaga bermaydi uni. Men bir kunda olim bo'lib qolaman degan odam olim bo'lmaydi. Ertalab turganda olim bo'lib qolmaydi. Aksincha, bir ahli ilm dunyodan o'tishi bilan Alloh subhanahu va taolo ilmni olib qo'yadi. Shuning uchun ahli ilmlarni qadri payg'ambar sallallohu alayhi va sallam Alloh yer yuzidan ilmni bir qabzda ko'tarib olmaydi, balki olimlarni vafot toptirish bilan oladi deganlar. Bunga e'tibor qaratishimiz kerak bo'ladi. Inshaalloh, gapimiz yana menimcha cho'zilib ketdi. Rozi bo'lasizlar ajratgan vaqtingizlarga ham. Endi iloji bo'lsa, bugungi suhbatimizni shu yerda to'xtatamiz. Alloh taolo bizlarga xato, nuqson, kamchiliklarimizni afv qilsin. Ahli ilmlarni sevadigan, ahli ilmlarga ergashib talaba bo'ladigan va bu jamoaga muhabbat qo'yadigan jamoadan bo'lishimizni Alloh taolo o'zi nasib qilsin. Umumiy xulosalar ma'nosi to'xtaganligimiz uchun Alloh taolo bu xulosalardan barchamizga ibrat nasib qilsin, unga amal qilib borishimizda o'zi tavfiq bersin. O'zining huzuridan ilm, o'zining huzuridan tavfiq hidoyatini Alloh taolo ziyoda qilsin. Subhanakallohumma va bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta va nastag'firuk wa natubu ilayk wa akhir da'wana an alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Endi savol javoblar bo'lsa balki to'xtalarmiz. Muhammad Muhammadiyev degan birodarimiz savol beryaptilar. Ustoz, savolim bor edi. Sajdada paytda qanday duo qilinadi? Til bilanmi, dil bilanmi debdilar.
sajdada farz namozlarini sajdasida subhana robbiyal a'la ni 3 marta aytiladi. Farz namozlarda boshqa duo qilinmaydi. Rivoyatlarda kelgan dalil shu. Farzdan boshqa namozlar, nafil namozlarda boshqa duolarni, sanatlarda kelgan, asarlarda kelgan, Rasulullohdan kelgan hadislarda kelgan duolarni qilishlikka ulamolar ijozat bergan nafil namozlarda. U farz namozlarda emas. Xo'p, Kamoliddin Nuriddinov degan birodarimiz meni shaxsiy kutuvchamga yozibdilar. Assalomu alaykum. Qora aka, qassobchilikdan Fotiha olganida bir do'stim, o'sha paytda aroq pivolar bilan dasturxon qilib Fotiha olgan ekan. Shu Fotihasi o'tadimi yoki boshqadan osinmi, maslahat bering debdilar. Fotiha olish, ruxsat olish degan narsalar bu ustoz shogird an'anasiga kiradi. Shariatda aynan bunaqa kaslarda shunaqa Fotiha olish kerak degan gap yo'q. Bir inson halol va harom masalasini, o'zining kasbining halol va harom masalasini o'rganishligi o'ziga farz ayin bo'ladi. Abu Hanifa rahimahulloh ilmi farz, ilmi ilmi hol deganlar. Ilmi hol degani holat ilmini o'rganishlik farz. Qassob bo'lsangiz, qassoblikni, halol haromini o'rganishlik sizga farz bo'ladi. Namoz o'qiysizmi? Namozni buzadigan, buzmaydigan ilmlarni o'rganishingiz farz bo'ladi. Boymisiz? Zakotni ilmi farz bo'ladi. Tijorat qilyapsizmi? Shartnomalardagi halol haromni o'rganishingiz farz bo'ladi. Qassoblikda ham shu Fotiha oldi degan an'ana u ustoz shogird an'anasi. Shariatda ko'rsatilgan an'ana emas u. Endi albatta halol haromga farqiga bormaydigan odam bunaqangi harom narsalar bilan dasturxon yozishligi to'g'ri emas. U alohida mavzu, unga nasihat qilish kerak. Qassob bo'lsa, boshqa bo'lsa, harom halolga e'tibor bersin. Inshaalloh barakaga erishadi. Bizga savollarni yozib turadigan birodarimiz bor edi, yozib tursalar yaxshi bo'lardi. Ne yozyaptilarmi? Ha, mazasi boshlabdilar. Xo'p. Ibrohim Majidov birodarimiz, domla shaxsiyiga savol bersak maylimi? Debdilar. Bo'ladi. Shuayb Sulaymon degan birodarimiz, ustoz, masjidda yosh bolalar oxirgi qatorga turishi shartmi? Albatta, yosh bolalar safda o'g'il bolalar erkaklardan keyin turadi. Ana undan keyin ayollar, keyin boshqalar turadi. Bu o'sha yosh bolalarga ta'lim ma'nosida o'rgatish kerak. Masjidga kirgan paytida orqa safdan joy olishlikni. Ko'pchilikning ichiga kirib olishligi jamoat ma'nosida jamoatga halol ma'nosini yetkazadi. Orqa safda turishligi saf ma'nosida safni odoblaridan hisoblanadi. Akrom Muxtorov degan birodarimiz. Abror aka, Qur'on, Tavrot, Injil, Zabur kitoblari birinchi qaysi biri qaysi payg'ambarga tushganini o'rgatsangiz. Xo'p. Zabur Davud alayhissalomga nozil bo'lgan. Tavrot Musa alayhissalomga nozil bo'lgan. Injil Iso alayhissalomga nozil bo'lgan. Qur'on
Muhammad sallallohu alayhi vasallamga nozil bo'lgan. Muhammad Muhammadiyev degan birodarimiz, ustoz savolim bor edi. Sajdada paytda qanday duo qilinadi? Buni javobini beribmiz. Muhammad Muhammadiyev birodarimiz ham beryaptilar. Alloh hozir. Allohdan istaklarini qay tarzda so'raydi demoqchi edim debdilar. Istaklarini doimiy ma'noda qalbingizda bor istaklarni so'rab borishingiz ma'qul, istaklarga muvofiq amal ham qilib borish ma'qul. Ko'proq istig'for aytish kerak, Allohga tavba qilib yurish kerak va istaklarga yo'nalish kerak va albatta duoni ham qilib borish kerak. Dostonbek To'ychiyev birodarimiz, assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Va alaykum assalom va rahmatulloh. Ustoz, bilamizki, siz Hazrat Shayx Muhammad Sodiq Muhammadov rahimahullohdan Shayx Abul Hasan Nadaviy rahimahullohni ijozasini olgansiz. Shu ijoza Shayx Abul Hasan Nadaviy rahimahullohni sanat silsalalarini aytsangiz. Sanat silsalalari o'sha Buxoriydan sanat olganimizda Abul Hasan Nadaviy rahimahullohning san'atlari eng yaqin san'at ma'nosida eng nima deydi, qimmatli san'atlar ma'nosida e'tibor qilinadi. O'sha paytlarda hazrat o'zlari ham aytganlar, boshqa muhaddislar, xususan Muhammad Avvama hafizahullohni o'g'illari o'zlari bu san'at ma'nosiga qiziqqan ekanlar. Bu san'at Ibn Hajar rahimahullohga boradi, shu bilan Buxoriyga boradi. Yaqin ma'nosida va kuchli san'at ma'nosida. San'atni endi nomma-nom aytishlikka men yoddan bilmayman. Bizning ustozimiz Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf rahimahullohdan olganmiz. Juda katta jamoat olgan. Ularni ichida guruch orasida kurmak degandek bizga ham nasib bo'lib qolgan. Hazrat Nadaviy rahimahullohni o'zlaridan olganlar. Husayn Muhammad birodarimiz, assalomu alaykum. Avliyolar qabriga borib istimdod. Borib istimdod so'rash joizmi? Andijondagi Abdulatif Qoraka bir janozada shu haqda joiz deb gapirdilar. Palon pirimi ruhi madad qilsin deyish joiz dedilar. Xullas, savol berish odobini ham har safar eslatamiz shekilli. Savol berishda falonchi ahli ilm mundoq dedi, bunga nima deymiz deb nom aytmaslik kerak. Chunki Andijondagi Abdulatif Qorakiga o'xshagan ahli ilmlarni biz hurmat qilamiz. Alloh umrlarini uzoq qilsin, qilayotgan ishlarida haqda sobit qilsin. Botil yo'nalishlardan Alloh taolo hammamizni asrasin. Bu zotlar dinga xizmat qilgan, ko'p shogird chiqargan ahli ilm zotlardan. U kishini ko'pchilikni oldida nomlarini aytib, falon narsa dedilar, siz bunga desak bo'ladimi desangiz, juda ko'p noqulaylik yuzaga chiqadi. Savol odobiga xilof ish qilgan bo'lamiz. Bunda nimaga? Birinchidan, Abdulatif domlaning bu gaplarini men shaxsan quloğim bilan eshitmaganim uchun uning qaysi ma'noda, qaysi mazmunda, qaysi mavzuda gapirganlarini bilmasdan turib, domla mundoq debdilar, mundoq debdilar devorib bo'lmaydi. Ilmiy ma'noda qanday so'rash kerak? Avliyolarning qabriga borib istimdod so'rash bo'ladimi? Deksangiz bo'ldi. Falonchi undoq dedi, pistonchi mundoq desangiz, savol odobiga xilof ish qilib qo'ygan bo'lamiz. Bu savol ma'nosida buni eslatish. Qabrlarga borib istimdod so'rash, agar o'sha qabrdagilar shu istimdodga loyiq insonlar, ular farzand beradi, baxtimizni ochadi, mundoq qiladi, undoq qiladi deyishlik ma'nosida bo'lsa, bo'lmaydi, joiz emas. Bu muttafaqun alayh, hamma gapirgan gap. Istimdod ma'nosini madad ma'nosidan, madad talab qilishlik ma'nosidan olib, aynan shu lug'at bilan iste'mol qilinsa, joiz emas. Bu barcha musulmonlar ittifoq qilgan narsa. Lekin qabr ahlining fazilatini, Alloh nazdidagi hurmatini e'tiboridan, shu insonlarning hurmati, shu insonlarga berilgan fazilatdan menga ham bergin degan ma'nodagi gapda ulamolar ixtilof qilgan. Ba'zilar joiz deydi. Payg'ambar sallallohu alayhi va sallamning o'zlariga, qabrlariga tegishli borish ziyoratga kelgan mavzu, uzunroq mavzu. Shunakan shu ma'noda ixtilofli mavzu bor. Istimdod, madad so'rashlik o'ligini o'zidan bo'lsa, shirkligida shubha yo'q. Lekin masalan deylik, Buxoriyning
Alloh nazdidagi fazilati, Alloh yo'lida qilgan xizmatlarini e'tirof qilib, tafakkur qilib, shu yo'ldan bizga ham bergin, shu zotni fazilatlarda ham bizga ham nasib qilsin deb Alloh subhanahu va taoloning o'ziga yuzlanishlik ma'nosi ziyorat ma'nosida, tafakkur ma'nosida, ibrat ma'nosida, tazakkur ma'nosida joizligi to'g'risida ixtiloflar bor. Uni olgan ham, buni olgan ham o'zining dalilliga ega. Xo'p, Xolid Sayfulloh birodarimiz, qarang aka, goda kalimasi yemish ekan. Ha. Goda kalimasini ertaga ma'nosi ham bormi? O'zi g'odatun kun ma'nosi. Kun ertaga, g'oda ertaga. Fe'l ma'nosida o'sha kunlik ovqat. Biz tushlik deymiz-ku, tushlik. Tush payti degani misol uchun. Kechki ovqat deymiz. O'sha kechki kunni ma'nosini deb ovqat qo'shiladi. Kun ma'nosidan kelib chiqib, uni nomiga yoniga ovqat ma'nosi, ovqatlanish ma'nosini qo'shgan. Hazrat Umar radhiyallohu anhu dan bo'lsa kerak. Iza ijtama'al aysha wal asha fabda bil asha deganlar. Agar matnda adashmayotgan bo'lsam, agar aysha bilan asha teng kelib qolsa, ashodan boshla deganlar. Asha asha ayin bilan o'qil, a bilan o'qilishi bor, i bilan o'qilishi bor. I bilan o'qilganda xufton ma'nosini beradi. A bilan o'qiganda kechki ovqat ma'nosini beradi. Kechki ovqat bilan xufton jam kelib qolsa, bir kelib qolsa oldin ovqatlanib ol degan ma'noda rivoyatlar bor. O'sha lug'at ma'nosida g'oda, aysho, asho, bunga o'xshagan narsalar hammasi tushlik ma'nosini, ovqatlanish ma'nosini ham beradi, kunlik ma'nosini ham beradi. Bahodir Ko'chakov degan birodarimiz, assalomu alaykum ustoz, duo qiling onamni dardlariga Alloh shifo bersin, haq yo'ldan adashmaylik. Alloh subhanahu va taolo sizni onangizni dardlariga va barcha muslima onalarni va barcha bemor musulmonlarni dardiga Alloh taolo shifo bersin. Alloh subhanahu va taolo qalbi va jasadiy kasalliklarga barchalarimizga shifo bersin. Haq yo'ldan adashtirmasin. Bu duo so'rab, duo farzand nomidan duo so'rayotgan birodarimizni ham Alloh taolo siylay rahmlarini ziyoda qilsin. Dunyolarini obod, oxiratlarini ma'mur bo'lishini Xudo taolo o'zi nasib qilsin. Xo'p, Muhammad Muhammadiyev degan birodarimiz, ustoz uzr so'rayman, yana tushuntira olmadim. Inson namozda sajdada turgan holatida istagini Allohdan ovoz chiqarib so'raydimi yoki qalbda so'raydimi? Ming bor uzr debdilar. Aytdiguni farz namozlarida subhana robbiyal a'loni aytadi tilda, qalbida xohlagan narsasini o'tkazaveradi. Nafil namozlarida xohlagan narsalarini tilda ham so'rayveradi, qalbida ham so'rayveradi. Faqat so'rayotgan narsasi Allohdan so'raladigan narsalarnigina so'rash kerak namozda. Agar Allohdan emas, bandadan so'raladigan narsalarni namozda so'rasa, namoz buziladi Hanafiy mazhabida. Misol uchun desa, duo qilsaki namozda, Allohim menga shu qo'shnim bir burda nom bersin desa, namoz buziladi. Qo'shnidan so'raladigan narsa bu. Namozda faqat Allohni o'zidangina so'raladigan narsalarni so'raladi. Xo'p. Husayn Muhammad, uzr, javob to'liqroq olish maqsadida so'rayapman. Masalan, qabrga borib, oyoq tarafiga borib, falon zot duo qilinglar deb, falon mushkulim oson bo'lsin ma'nosida qilsa bo'ladimi? Istimdodni shu ma'noda. Istimdodni ma'nosini aytdik. Qabrdagi zotdan, qabrda yotgan kishidan so'ralmaydi. Qabrdagi yotgan zotlarning fazilati, hurmati ma'nosida Allohdan so'raladi. Bu ixtilofli deyapman. Buni ham ba'zilar tan olmaydi, to'g'ri emas deydi. Ba'zilar aytadiki, o'sha payg'ambar sallallohu alayhi va sallamdan vasila hadisi rivoyat bo'lgan. Shu vasila ma'nosida shariatdagi vasilaning mavzusida bu mavzu kelgan keng gap. Balki inshaalloh biz esimizda tursa, Alloh tavfiq bersa, hidoyatimiz davom bo'lib tursa, umrimiz yetib tursa,
vasila to'g'risida alohida bir mavzu qilamiz. O'sha mavzuda balki to'xtalib o'tarmiz inshaalloh. Abdulloh Said Ahmedov degan birodarimiz: "Ustoz, men yodlagan suralarimni namozda o'qib boraman. Orada sajda oyatlari keladi. Shu payt ruku qilib davom etsam bo'ladimi?" Albatta, sajda oyatlari namoz ichida kelsa, o'sha sajda oyatini o'qiganda ikkita ixtiyor bor. Birinchisi, sajda oyatini o'qiganda darrov sajdaga borib, sajda niyati bilan sajdaga borib turib qolganda davom ettirish bor, birinchi holati. Ikkinchi holati, sajda oyati kelgan zahoti niyat qilib, ya'ni sajdani niyat qilib rukuga ketishlik ham joiz. Chunki ruku bilan sajda bir xil hukmga ega. Ruku ham sajda o'zi. Tik turgan odamning sajdasi ruku, yotgan odamning sajdasi sajda. O'shaning uchun ikkinchi holatga ko'ra siz so'rayotgan mavzu bo'yicha sajdani niyat qilib ketiladi, lekin shuni yaxshi bilish kerak. To'g'ridan to'g'ri rukuga ketib qolinmaydi, ruku qilyapman deb. Sajda oyatini o'qidingizmi? Sajda oyatini o'qigan zahotingiz sajdani niyat qilib rukuga ketsangiz, o'sha sajdaga o'tadi. Xo'p, savollarimiz tugabdi. Xo'p, Alloh subhanahu va taolo suhbatlarimizni manfaatli qilsin. Xato nuqson kamchiliklar o'zimizdan, shaytonni vasvasasidan, yaxshiliklar Allohning hidoyatidan, bu suhbatimizdagi olingan ibratlar, hikmatlardan hayotimizda foydalanib borishimizda Alloh taolo o'zi nasib qilsin. Xullas, suhbatni umumiy mavzusi Xizr alayhissalom bilan Musa alayhissalomning o'rtalaridagi voqealardan olingan hikmatlar edi. Bu endi xamir uchidan patir degandek gap, juda ko'p hikmatlar olsak bo'ladi. Inshaalloh, bulardan foydalanib borishimizga Alloh taolo o'zi tavfiq bersin. سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت ونستغفرك ونتوب إليك وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته